Assalomu alaykum, qadrli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bugungi meetupimiz deymizmi, podcast deymizmi, suhbatimizni o'zgacha tarzda olib borishga qaror qildik. Bugungi o'z umuman bu uchrashuvni men uzoq kutganman. Qaysi ma'noda? Koreyadan kelib, bu yerda o'z faoliyatimizni olib borayotgan vaqtda bir nechta insonlar borki, qaysidir ma'noda men birga ishlashga faxrlanganman bular bilan. Juda ham men ta'sirlanganman ularni hozirgacha bo'lgan hayotiga. Mana shu narsani yoritib berishdi. Men o'zimga olishga qaror qildim va xudo xolasa bugun shu temalarni ko'taramiz. Mavzu erkin. Umumiy temalarni men ochib beraman. O'sha tema atrofida suhbatlashib, o'zimizda hayotimizda bo'lgan hodisalarni detalni yoritib bersak, o'ylaymanki, bizni eshitib turgan, demak, yosh programmistlarga ham juda ham manfaatli bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, birinchisi aytadigan tushunchamiz Alisher akadan boshlaymiz va ya'ni self introduction qilib chiqamiz, o'zimizni tanishtirib, hozirgi faoliyatimiz qisqacha ma'lumot bersak, o'ylaymanki, hammaga manfaatli bo'ladi. Marhamat Alisher aka, sizdan boshlasak. Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, ismim Alisher. Yoshim 35 da. Dasturlar sohasida umumiy hisobda o'rganish jarayonimni ham hisobga olganda 3,5 yil bo'ldi dasturlar sohasiga kirib kelganimga. Ilk Filippina bootcamp talabalaridanmiz. O'sha yerda Java full stacklikda o'qib, shu o'qishimizni tugatgandan keyin Odilbekni taklif qilgan asosan shu PTP jamoasida qolib ish faoliyatini boshlaganman. Hozirgi kunda IPAM Systems xalqaro IT kompaniyasida software engineer lavozimida ishga yaqinda kirdim. Zo'r Alisher aka, buni xudo xolasa suhbatimiz davomida katta-katta topiklar bor, o'shalarga moslab yoritib ketaveramiz. Siz asli Xorazmdan? Asli Xorazmdanman. Va TATUda? Urganch shahridan. Urganch shahridan. Juda ham zo'r. O'zi umuman bugungi suhbatimizda jamlangan insonlar hammasi o'zini hozir IT sohasidagi juda ham yaxshi uruvinga ega. Birinchisidan Alisher akamlarni eshitdik hozir, endi sekin-sekin detalni temalarni yoritib boramiz. Zo'r, o'zi asl o'qigan joyingiz bu TATUda. Ha, TATUda shu 2005-yil, 2009-yillar orasida. Faqat fakultetimiz umuman IT ga aloqasi yo'q desa ham bo'ladi. Iqtisod fakulteti, menejment yo'nalishida o'qiganman. Zo'r, zo'r, zo'r. Boshlang'ich ma'lumot introduction juda ham zo'r bo'ldi, Alisher aka. Endi Muhammad Yoqubga navbat beramiz. Muhammad Yoqub, o'z haqingizda qisqacha tanishtirib bersangiz shu mavzu atrofida. Assalomu alaykum. Men Andijondanman. Yoshim 29. Men shu PDP'ni boshlang'ich talabalaridan biriman. O'zkimda ta'lim olganman. Shu akalarimiz bilan birga. Undan keyin ozroq PDP'da bilan faoliyat yuritdim, ishladim. Undan keyin Tata Site Namangandagi filial ochilgan edi. O'sha yerda 8-9 oy ishlab, keyin undan keyin Toshkentdagi o'sha Technobiz firmasiga o'tdim. Hozir u yerda 1,5 yildan beri ishlayapman. Demak, 1,5 yildan beri hozir backend developer lavozimda. Ha, full stack desam frontend ham, frontend va backend bo'yicha mutaxassis sifatida ishlab kelyapsiz. Juda ham zo'r. Endi navbatda bizning qadrdonimiz Sirojiddinga beramiz. Endi Sirojiddinni ko'pchilik bilsa kerak, chunki 28 yoshda programmist bo'ldim deb bir bomba qilib chiqdilar. Bir o'sha narsani qilib juda ham ta'sirlanganman bu narsaga. Buni ko'pchilik ko'rgan, adashmasam YouTube'da PDP'ning YouTube kanalida eng ko'p ko'rilgan, demak, videolar ro'yxatida turibdi. Men o'zimni shogirdlarimga juda ham ko'p tavsiya qilganman sizning videongizni. Sababi men juda ham ta'sirlanganman bu narsadan. Qanchalik mehnat, qanchalik sabr natijasida odam o'zini qaysidir yo'lini topa olgan va bu narsa ko'pchilikka manfaatdor bo'lgan, chunki men bolalarimga aytardim, o'z shogirdlarimizga sal qiyinchilik bo'lsa, ya'ni bu qiyinchilikda yengish u hech bo'lmasdi. Ya'ni bu yerda Sirojiddinni hayotdagi qiyinchiliklarni agar siz ko'rsangiz, sizniki hech bo'lmasligini his qilasiz degan messajni berib aytgandim. Marhamat Sirojiddin, qisqacha o'zingizni haqingizda tanishtirib o'ting. Assalomu alaykum. Nimaga? Mana shu Sirojiddin Surxondaryodanman aslida. Men ham Toshkentda universitetda o'qib, universitet bitirib, keyin davlat tashkilotlarida 4-5 yillab ishlab, keyin sohamni o'zgartirish to'g'ri kelib qolib, 2018 yilda PDP'da bootcamp e'lon qilingandi. O'sha o'qishga
kelgandim. Ya'ni xuddi shu Alisher aka, Ahmad Yoqub va boshqa kelganlar bilan birga. O'shada PTV'da 2018-yil sentyabrda ona ochilganmiz, o'shanda o'qidik. Keyin 18-yil o'qishdan keyin 19-da uni ham bitirdik. 19-dan boshlab hozirgacha PDP'da, o payt hala PDP'nin o'zida dastur ishlash jamoasi bor edi, o'shanda ishladik. Keyin alohida ECMA kompaniyasi ochilib turgandan so'ng o'sha jamoada ishlab kelyapman. Hozirgacha bitta proyektda kimgadir vazifasidaman. Shu yoqacha kelgan holatimiz. Zo'r, zo'r. Rahmat Sirojiddin. Umuman tinglovchilarimizga nima demoqchimizki, men o'zim shaxsiy yetkazmoqchi bo'lgan messejlarimdan bittasi hozirgi bu yerda yig'ilgan insonlar hammasi IT sohasida o'zini o'rnini, mukammal o'rinni egallagan insonlar. Alisher aka, mana EPAM Systems'da hozir software engineer lavozimida, Muhammad Yoqub full stack developer, ECMA'ni asosiy yuragi desak ham bo'ladi. PDP'dagi va asosiy loyihalarni boshqaruviga mas'ul shaxs va shu paytgacha bir necha loyihalarni boshqarib kelgan va bir necha shogirdlar chiqargan Sirojiddin. Va birgalashib shu suhbatni olib boramiz. Xo'p, meni qiziqtirgan bitta savol bor, Alisher aka. Umuman hamma har xil joydan kelgan, ya'ni PDP'da sizlar kursdosh bo'lgansizlar. To'g'rimi? Birinchi bootcamp ham bo'ladi. Ungacha o'zi menga qiziq joyi, shaxsan o'zimga ham qanaqa etaplardan o'tib kelgansizlar shu PDP'ga kursdosh bo'lgungacha? Bo'lishi mumkin, qayerda o'qigan bo'lishingiz mumkin, qayerda ishlagan bo'lishingiz mumkin, balki chet elda ishlagandirsiz. Balki O'zbekistonda ishlagandirsiz. Umuman IT sohasigacha, ya'ni PDP'da kursdosh bo'lgungacha holatda ozgina yoritib bersak, keyin bu yog'iga PDP'ga bog'lab ketishimiz mumkin bo'ladi inshaalloh. Alisher aka, sizdan boshlaymiz unda? Ha, shunday. Shunaqasiga ketadi shekilli. Men o'zi shu institut tugagan joydan boshlay qolaylik. U yoqda pastda hammada bir xil. Hop, institutni bitkizganimizdan keyin bizni o'zi bu paytda 2009-yillar bilsangiz, qanaqa dahshatli bir narsa, bir propiska siyosati bor edi. Biz viloyatdan bo'lgandan keyin bizni Toshkentda ishga kirishimiz, davlat tashkilotlariga ishga kirishimiz taqiqlangan edi. Qanaqadir cheklov. O'zi bu fuqarolik anaqamizni, huquqimizni cheklov. Sun'iy ravishda cheklov qo'yib qo'yishgandi. Aksiomatsiya ham bo'lardi bu narsa. Nima deydi? Mantiqqa zid holati. Endi bilmadim, balkim shu paytda shu narsa kerak bo'lgandir davlatga. Buni bilmayman. Biz diplom zaytida bizni o'sha paytdagi Uztelekomning general direktori o'tirganlar, kuzatuv raisi sifatida keyin bizga ish taklif qilganlar. Endi men boshida jiddiy olmadim uni. Kelgan mayli dedimda o'zimni ishlarim bilan boshqa sohalarni qiziqib ko'rdim kompaniyalarga kirishga. Keyin bir kursdoshimiz, unaqa lavozimdagi odamlar shunchaki yetmaydi, bor qiziqib ko'r dedi-da, keyin qiziqib bordim. Shundayki borsam, haqiqatdan ism familiyam turibdi, mana shu bola kelsa ishga olinglar degan narsa turibdi. Keyin kerakli blankalarni berishdi, to'ldirdim. To'ldirgandan keyin propiskangiz yo'q ekan, sizni ishga olamas ekanmiz deydi. Hamma narsa to'g'ri kelyapti. Aytilgan o'zligingiz saklab qilishgan, lekin bitta propiska. Dokument chatoq deydi. Shunaqa. Keyin taklif sifatida sizni dedi Xorazm Telekom filialimizga taklif qilamiz. Chunki propiska tushadi yo'qda. Keyin Toshkentda qolaymi, ketaymi? Chunki 7-chi sinfimda Toshkentga kelganman-da. Pastda 10 yilcha, 9 yilcha yashaganman. Keyin endi peshinada bor dedim, dadam shuncha o'qitdi dedim-da, keyin ketdim Xorazmga. Men bordim, Uztelekomga kirdim. Borsam haqiqatan, keyin men Toshkentdan jo'natishdi dedim, telefonlashdi, haqiqatan bo'ldi olamiz deydi. Iloji yo'q. Toshkentdan buyruq kelgan. Toshkentdan kelgan buyruq. Keyin bir oymi, ikki oycha ishladim, oylik oladigan kunim keldi deydi. Endi ko'p hozir ham shunaqadir. Davlat tashkilotlarida ayniqsa mutaxassislarni, yosh mutaxassislarni uncha qo'llab-quvvatlanmaydi oylik masalasida. O'sha paytda qora bozori bo'lardi dollarda. Dollarda qora bozorida. Hop, dollar 2000 so'm bo'lsa 99 ming oylik chiqqanda. Bundan g'alpada haddini olib qo'yib tashiydi, boshqa qiladi. O'zimcha xomchot qilganmanda. 99 ming oylik. Bitta tufli ham bermaydi deganmanda. Boshqacha aytganda, gilam laqabli ro'molcha bo'lar ekan. Gilam laqabli ro'molcha, xuddi shunaqa. Keyin
Maydım, dada dedim, 9 yıl okuduyuz, 7 sınıfımdan institut kızgınım geç okuduyla dedim. Tazı bop koya kalın dedim, başka ilaç yok da. Uzis örgütken sikiyo, bırak hakikaten kork, halkın hakikaten kork, etkiler. Ama otayım etedi. Maydım, ben bu oylup ki işlemiyim, işlesemem. Yo, halkı hakikaten yap koyamam, bu nasıl bop koya dedim. Dedem, ben lütfen başka iş kalamam dedim. Dedemi ahir kundirdim. Dede işlemiyorum bu işte dedim de. Dede ise razı ilan oluyuz. Ha, razı ilan. Şimdi okuttular, nakıldılar bu sahada. O da kokosbazlık işler gibi önce kızıksın. Yok rakam desem boladı. Şimdi cahil üstüden bana kadar Rusya'ya gittik ki. Rusya'da migrant değildi mi? Migrant olup, farklı. Herkes sokaklarda işledim. 2009 yılında. 2010'da gittim. 2010'da gittim. 2017 geçe, 16'ın okurları için akılıp. Diğerli 6 yıl. 6 yıl devamında. 6 yıl içe yürüdüm. Samara, Sankt Petersburg şaharlarda bulup. Herkes işini akıldık. Hemen böyle diken, gastarbeiterlerle kuruldu. Sokası, restoran, sokaklarda işledim. İçinde bir anaka bolardı. Şu dadam bana okuttu, bana umidi katta yedi degen narsa bordu. Şu yolda yürgenimde iç izi kemiradi. Mali hop, kogazbozlik işi bulmasayım. Başka özünge kabiliyetini top. Özünge kogaz gel sıfır kızıkmasayım. Başka insan topup, ona kılıç degen narsa bolardı. Ki şunu öyle, babi şu ilim ya kaytışım gerek, okuşa kaytışı gerek degen narsa bolardı da içinde. Lekin ben borgandan keyin pul topish kerak, boshqa ish bilan chalqib, yana kun o'tadi, borasiz, ishlaysiz, kun o'tadi, 12 soat, 14 soat ish. Hali o'ylashga vaqt kam bo'ladi-da o'zingizni, kelajagingiz haqida, boshqa haqida. Yana chalqib ketaverasiz ish jarayoni bilan. Mehnat ham oson mehnat emas har holda, to'g'rimi? Ha, shunday. Keyin kelgandan keyin, lekin o'sha yerda anaqa qilardim, Xudoim shu oilam bilan kelib sarson bo'lmaganman deb yurardim-da. Shu o'zimizni yurtda bir normalni anaqaga joylashkiman deb birodan so'rab yurardik. Kelgandan keyin orada uylandim. Kech bo'lsa ham dedim. Uylangandan keyin Toshkentda studentlik davrimda dadam uy olib bergandi. Shu uyga keldik. Shaxsiy hayot boshlandi desa ham bo'ladi. Olaxurjon. Toshkentda ham kelgandan keyin sirasi IT-ga anaqa qilmadim. Rossiyada yurganimda IT-ga qiziqardim. IT'ni anaqalarni ko'rib, birinchi o'sha motivatsiya pul bo'lgan albatta. Buni yashirish anaqasi yo'q. Kim ko'p pul topadi degan narsa meni o'ylantiradi-da. O'zi bunda olib qarasam, o'zimning o'sha paytdagi fikrim hozir ham shunaqa yo'q. Yo odam biznesmen bo'ladi, ish beruvchi, ya'ni oylik to'laydi. Yoki kimgadir ishchi bo'ladi, yoki o'zini-o'zi ish bilan ta'minlaydigan qanaqadir hunarmand yoki boshqa bo'lishi mumkin, tadbirkor bo'lishi mumkin. Keyin o'zimni hisob ko'rganman, tadbirkorlik qilib ko'ramanmi? Tadbirkorlik to'g'ri kelmaydi, chunki moliyaviy jihatdan ancha anaqa bo'ladi. Keyin o'zimni hunarim yo'q bo'lgan, hozir ham kasbim bor, hunarim yo'q. Sochim qanaqadir sartarosh yoki bunaqadir hunarim bo'lmagan. Keyin noilos bitta variant qolganmanda, ishchi bo'lish. Kimni qo'llardir ishchi bo'lish varianti qolgan. Keyin qidirib boshlaganman. Ish beruvchilar kimga ko'p pul to'laydi? Kimga? Qidirganman o'sha paytda programmist chiqib kelganda. Keyin o'zi qiziqib, motivatsionni videolarni ko'rib, kelganimdan keyin ham sirasi ko'nglimdagidek kurs topmaganman. Chunki u paytda bunaqa bootcamp degan anaqalar bo'lmagan. Hammasi 2 soatlik, haftada 3 kun, 2 soatdan 2 soatdan bo'lardi. Uni urinib ko'rgandan urinib ko'rmagan yaxshi deb bilardim. Chunki oilali bo'lgandan keyin ishlashingiz kerak bo'ladi-da. Haftada 3 kun 2 soatdan o'qisangiz-da qolgan payt uyda o'tirish bo'lmaydi-da. Oilani masalasi bor. Oilani masalasi. O'shani topmaganimdan keyin o'zimga yoqadigan kursni har xil ishlarda ishlab yurdim bu yerda ham. Firmalarda, bozorda ham ishlaganman. Keyin bootcamp xabarini amakimni o'g'li ukam, jiyan ukam tashab qoldi menga PDP ning o'sha birinchi e'lonini.
40'dan aşık texnologiyani 40 haftada o'rganing ve 10 milyondan aşık daromadli kasb sohasi bo'ling degan mesaj kelgan. Bu bo'lganda bu. O'sha menman dedingiz. Soddalikmi boshqami? Men bitkizishim bilan 10 million menga taqqa beradi deb o'ylaganman. Keyin sirasi men qiziqtirgani har kuni haftada 5 kun 8 soatdan deganda bu deganman, men qidirib yurgan narsa shu deganman-da. Keyin aytdim, endi pul topish kerak-da. Keyin pul yo'q joyiga kelganman. O'sha paytda kosmonavtlarda edi ofisi. Kelsam ofisga Odilbek bor ekan. Odilbek bilan gaplashib, qanaqa kompyuter kerak, nima kerak, o'zi chiqami mendan deb so'raganman-da. Harakat qilib ko'rsam bo'ladimi? Odilbek anaqa, "Yo, bo'ladi, hammadan chiqadi. Harakat qilsangiz, anaqa qilsangiz, maqsadga, intilishga, mehnatga qarab mana qilgan." Hala ishonch paydo bo'lgan. Keyin pulli ketiga tushganman. Yozilib ketganman lekin pul yo'q joyiga. Keyin hisoblaganman, kompyuter taxminan 1000 dollar ekan. O'qish ham shu paytda kursni hisobiga 1200 dollarlarga aylanardi. Keyin akamdan so'rab, qarz olib, akokalarning anaqasi bilan o'qish boshlab yorganman. Ishni ham yig'ishtirib qo'yganman. O'qish jarayonida chunki polni fokusni hayotimni o'zgartirishga qaratganman-da, kasbimni o'zgartirish, shu orqali hayotimni ham o'zgartirish niyatim bo'lgan. Diplom olsang-chi degan odamlar bo'lgan. Endi kech qoldik deganlar bo'lgan. Kursdoshlarim bilan maslahatlashib ko'rganman, yaqinlarimiz bilan. Hamma har xil aytgan, baribir o'zim bilganimni qilganman deydi. Hammani eshitib, oxirida baribir o'zim ichimdagi, chunki bir narsa bor. Qilmagan ishlarimizga afsuslanamiz-da. Qilib ko'rmagan. Chunki men o'sha paytda shu qarzni olmasdan turib, bu qarzga kirib ketaman-ku desangiz ham bo'lishi mumkin-da, har xil vaziyat. Qachon to'layman, qanaqa to'layman degan vahima bo'ladi-da. Keyin yillar o'tib, bab afsuslanish mumkin edi-da. Nega shuni qilib ko'rmadim? Mayli o'xshamasa ham. Mana shunaqa anaqa bo'lgan. Bu risk bo'lgan, lekin chiroyli risk. Risk. Bu qaysi ma'noda? Bu risk degani bir uy joy masalasi gap ketmayapti, mol mulk masalasida ilmga nisbatan risk bo'lyapti. Bu chiroyli narsa, bu jasorat qaysi ma'noda. Bu hamma ham qila olmaydigan narsa, chunki butun bir hayotingizda turning point deyiladi bu narsa, ya'ni ketib turish, buriladigan joy. Mana shu buriladigan joyga muhim qaror qabul qilish bu katta narsa. Tembol agar uylangan holatda bo'lsa, odam oilali holatda bo'lsa, oila bilan ancha mashaqqatli bo'ladi endi. Sinovlar o'zi bekorga berilmaydi. Shu bizni kuchli qilish uchun deydi. Shunda ham shunaqaki o'qidi desa, lekin o'qimishli emasmi? Shunaqa bir-biriga to'g'ri kelmaydigan narsa bor edi-da. Yo o'qimishli o'qidi deganga loyiq ish qilib yuray, yoki umuman yig'ishtirib tashlay, umuman o'qiganimni, institut bitkizganimni unutib yuboray degan darajada anaqa bo'lganda. Yo uyoqli bo'lsa, yo buyoqli bo'lsa. Mana mahalla ham bilmasin. Hozir Alisher aka gaplarini eshitib turib, men tasavvurimda shunaqa paydo bo'lyapti. PDPga kelguncha ham, umuman dasturlashga kirib kelguncha ham 10 yil vaqtingiz, ya'ni boshqa sohalarda o'tgan desa ham bo'ladi. 9 yilcha. 9 yil sababi 6 yil Rossiyada ishlagansiz, migrant bo'lib, aytaylik, undan oldin universitetda o'qigansiz 4 yil, to'g'rimi? Juda mashhur bo'lgan universitetlardan bittasi O'zbekistonda, to'g'rimi? Juda mashhur bolalar chiqyapti hozir ham yo'qdan. Endi umuman universitet sistemasida shunaqa ekan. Keyingisi, keyin yana men eshitib sizning gaplaringizdan fikrlagan joyimki, o'zi umuman dasturlashni pul uchun tanlash kerakmi degan savolga buni hal alohida yoritamiz. Alohida gaplashamiz bu vaqtda. Mana o'zimning fikrlarim bor bunga, o'zimning qarashim bor. Sababi men, ya'ni umuman boshqa sohadan kirib kelmaganman. Men g'irt IT sohasidan kirib kelganman. Shuning uchun ham bunga o'zim qarashlarimiz bor. Buni hamma xudo xolasa bu mavzuni alohida hali yoritamiz. Demak, Alisher aka, sizda ham demak dasturlashga ilk qadam oson bo'lmagan. Deyarli 9 yil, 10 yil atrofida boshqa sohalarda o'zingiz sinab ko'rib, riskni olib, bu narsaga kirib kelgansiz va hozirgi kunda baribir mevasi shirin bu narsani. Menga to'g'risi, men shaxsan o'zimga ham shunaqa tushuncham bor. Bu shaxsiy qarashim, shaxsiy fikrim mana, dunyo qarashda ham bo'ladi. Qaysidir insonni o'zini bir hozirgi holatini ko'rsangiz, chiroyli. Natijalari chiroyli, ko'rinishi chiroyli, mehnati chiroyli, lekin uni orqasida qancha mehnat, qancha yilda azoblar,
qancha aytaylik stresslar, qancha uylangandan keyin ayolingiz bilan birga harakatlar, qiyinchiliklar, bu hammasi natijasida, lekin odamlarga aslida bu narsa, ya'ni gulni ochilgan holat ko'rinadi-da. Gulni ochil bo'lgungacha bu proses ko'rinmaydi aslida, chiroyli, ya'ni shuning uchun ham men bu davrani o'zim olib borishga o'zim taklif qilgan sababi ham shuki, mana shu yerda o'tirgan 4 ta odamni yetarlicha oxirgi 10 yillik, 15 yillikda o'ziga yarasha qiyinchiliklar davri bo'lgan. Men o'zim ham shu davrdan o'tganman. Endi bu bugungi suhbatimiz meni yoritmaymiz, asosan sizlarni yoritib gaplashib o'tamiz. Ayshi yana davom ettirgan gaplaringiz bo'lsa, men gapingiz bo'lib qo'ydim shekilli. Yo'q, o'zi har xil sohalarda ishlaganimni aslida foydasi tegdi lekin. Chunki logika o'sha. Shunaqa. O'zi dastur o'zi hayotiy jarayonlarni kodga ko'chirishda. Shunday. Logistika mishlini bo'lish kerak dedi-yu. Oddiy bir misol biz o'sha chinni buyumlar bilan savdo qiladigan bitta tadbirkorga CRM tizimi o'qib berganimizda odam shu Big Barakada anaqada Abu Saqi chinni bozorida do'konlari bor, boshqasi bor. Men g'irt yonidagi Big Barakada sotuvchi bo'lib ham ishlaganman. O'zim ham arendaga olib ishlaganman. U biznes jarayonidan xabarim bor-da. Demak, siz bozor sistemasidan bu narsalarni technical gapirsak, database'da o'zi table'ni tuzgansiz. Siz sotgansiz o'zi uni, bor, to'g'rimi? Kimga qanaqa sotgansiz? Real jarayonni his qilgansiz. Mana shu har xil sohalarda ishlab ko'rganim beshikmat emas ekanda, qanaqadir baribir buni o'sha hozirgi sohamda foydasi tekkan. Aynan o'sha struktura qurishda, o'shanga to'g'ri yondashishda bu narsalar ancha foydasi tekkan. Zo'r, zo'r. Aka, bu ya'ni hayotiy tajriba bo'lgan hammasi. O'zi dasturlash men nazarimda xuddi shunaqa. Kimdir hayotini yaxshilash uchun real hayotdagi jarayonlarni kodga ko'chirish, bunday olsak. Shu. Demak, sizniki hozirgacha PDP-ga o'qishga qabul qilingizgacha bo'lgan jarayonlar mana shundan iborat desagan bo'ladi. Zo'r. Endi ruxsat bersangiz, bizning mashhur do'stimiz Muhammad Yoqubga navbat bersak. O'zi anjanda nima qilib yuruvdingiz? Qisqacha aytganda, qanaqa qilib Toshkentga kelib qoldingiz? Qanaqa qilib bu yaxshi insonlar bilan kursda oshib qoldingiz? Mana shungacha bo'lgan jarayonlarga aytib bersangiz juda ham xursand bo'lamiz. Anjanda biz kiydirmasdan yuruvdik. Kiydiradan chetisgide. Ta'lim yo'nalishida yo'qman, o'qimaganman, ya'ni desa ham bo'ladi. Shaxsiy bir ikkita narsalarim bor. O'zim uchun o'qigan faqat, boshqa narsa o'qimaganman. Endi kurs ha Yani, oldin nima ishlar bilan shug'ullangansiz, odatda keyin PDP'ga kelgungacha bo'lgan jarayonlaringiz, hayotingiz, qiyinchiliklar bo'ladimi? Ochiq. Qiyinchiliklarga uchramaganmiz uncha. Chunki oilaviy biznesimiz bor edi, Muzqaymoq sotadigan. Shunda dadamlar o'zi boshlaydi endi. Bemalol Amerika ishlab yurganmiz. Ya'ni oilaviy biznesni boshqarib, dadangizga yordam berib yurgansiz asosan. Qanaqa biznes dedingiz ana? Muzqaymoq sotadi. Muzqaymoq biznes. Magazinlarga tarqatib distributor. Mabodo hozirgi trendga chiqqan ova anjom muzqaymoq emas. Keyin qanaqa bilib qoldingiz PDP-gacha bo'lgan jarayon? O'zi yoki boshqacha qilib aytsam, shu inson bilan xonadosh bo'lishingizgacha vaziyat qanaqa bo'lgan o'zi? Qanday adashib qolib qolgansiz? Endi u biznesda soqqasi yaxshi dedi-yu, o'zi muzqaymoq soqqasi yaxshi, faqatgina juda ham ko'p ishlaysiz. Tinib bilmaysiz-ku. Yoz kelib qolsa bo'ldi. Oilani ham yig'ishtirib qo'yasiz, qarindosh, to'y, bu uch mahal muzqaymoq yeymiz deb. Ertalab chiqib ketasiz, kech payt kelib yotoqqa borib to'g'ri uxlaysiz. Shunaqa hayot bo'ladi. Charchoq. Ha. Prosta men lekin hayotni yashashni yaxshi ko'raman-da. Dam olib, to'yga borib, unga borib, un bilan ko'rishib, bu bilan ko'rishib bemalol yashashni xohlaganim uchun. Keyin qarasam shu dasturlashda bor ekan. Chunki o'netdi. To'yga yurish dasturlashda bor ekan. O'z kompyuterga ham qiziqardim. Bular aytganda haliginda Telegramda e'lon ko'rib qolganman. Shu e'lonni ko'rib PDP'ga keyin telefon qilganman. Bo'ldi, haytdan keyin boshlanadi degan, hayt arafasi edi o'sha paytlar. Shundan beri baxtli oilalardan birimiz deydi. Shunaqa desam bo'ladi. Zo'r, zo'r. Umuman IT sohasiga aloqasi yo'q odam sifatida demak, karyerangiz o'zi boshlab, uyda endi oilaviy biznesga yordam berib yurib, shuncha ishlab turib, baribir qo'l mehnati oson bo'lmaydi. O'zi aytib turibsiz, ayniqsa sezon kelib qolsa,
narsa o'zi qaysidir ma'noda kelasiz faqat uxlaysiz-da uyga, charchoq hisobiga. Baribir dunyoviy ilmni olish kerak bo'lgan va shunga qaror qilgansiz. Aynan IT'ni tanlagansiz. Masalan, hozir aytishimiz mumkin-da, mana Tatu universiteti, Inha, to'g'rimi? Yo'q, biz milliy universitet ichidagi fakultetlar bor, IT fakultetlari. Bu hammasini tugatdi degani IT'dan chiqdi degani, programmist bo'ldi degani emas. Lekin umuman IT'ga aloqasi yo'q odam sifatida siz shu joyga qaror qilganingiz ham katta narsa-da. Ya'ni jasorat desa ham bo'ladi. Ko'pchilik o'ylaydi-da. Mana Alisher akamlar kelsa ham, men hozir eshitishim bo'yicha Tatuda o'qiganlar uchun begona bo'lmagan, lekin programmering sohasi bo'lmagan u narsa. To'g'rimi? Ya'ni aynan dasturlash sohasi bo'lmagan. Mana tushunishim bo'yicha Tatuda ham soha ko'p juda ham. To'g'rimi? Umuman programmasiga aloqasi bo'lmagan sohalar ko'p. Va shungacha yetib kelgan narsa ham bu katta jasorat. Endi yetib kelguncha jasorat ham bor-ku, undan keyingi etap ham ancha oladi. Buni alohida gaplashamiz. Sirojiddin, sizni qisqacha bir aytib o'ting, o'sha PDP-gacha kelib qolganingizda qanaqa psixologlarga uchragansiz deydi. Mana shu maktabni bitirganimizdan keyin litseyga o'xshab kirganman. Litseyda 3 yil o'qigandan so'ng o'zi soha o'zi umuman ijtimoiy naqa bo'lgan, tarixga ko'proq qiziqqanman. Qanaqadir kirlamaylab qoldim, tarixga qiziqib qolib. Keyin Toshkentda shu asl shu paytda davlat ishxonalarida ishlash havas bo'lgan hammada. Menda ham bo'lgan, shunda shu qatori misol uchun ichki ishlar yoki umuman shu sohalarda ishlash niyat bo'lgan. Keyin shu tarixni o'rganganmiz, tarixni o'rganib institutga kiramiz. Kirganimda psixologiya fakultetiga to'g'ri kelib qolganman. Topshirganim nimaga asosan psixologiya? Chunki o'sha psixologiyani bitirgandan so'ng organ ishlariga kirish osonroq shunaqa degan tushuncha miyada singan va soham ham to'g'ri kelib qolgan. Keyin nizomiyaga o'xshab kirganman. Nizomiyaga pedagogika va psixologiyasiga o'xshab kirganman. Bu yerda bitirdim. 4 yil o'tib ketdi. Keyin nima qilaman degan tushuncha oldim. Maktabga borib o'qituvchilik qilish kerak. Maktabda ham dars berib bo'lmaydi bu soha bilan. Kollej yoki litsey shunaqa joyda dars berish kerak. Keyin qarasam mendan chiqmaydi. Bunaqa dars berishga unaqa kamroq. Ya'ni orada shu muammolar bo'lib qoldi va men ham shu Rossiyaga bir aylanib keldim. Bir shu past bir yilcha Rossiyaga borib, u yerda ham mehnat qilib keldik. Ajagan qanday? Gullatib keldik. Oddiy migrant bo'lib va gullatib keldik. U yerda ham borib har xil ishlar qildik. U yerda oddiy, atgan ashaketgan hech kimga yengil ish bermaydi. Qattiq og'ir ishlar, masalan, qishda sovuqda gazon ekdik. Yoki biz qor kuradik, aytadigan bo'lsak, ona deydi, dvorniklik qildik, hovlilarni supurish shunaqa shunaqa. Keyin yoz, bahor sezon kelgandan so'ng ustalarga, g'ishir ustalarga pomoshnik bo'ldik, pasobnik deydi. Shu yerda ishladik, keyin qarasam kuz bo'lyapti, o'sha sezon tugab bo'lib, kuz sezon o'tyapti, mana shu bir yil bo'lyapti. Onamlar uydagilarni chaqiryapti, keyin o'qigansan institutda, keyin keldim. Qisqasi, umuman O'zbekistonga qaytdim. Surxondaryoga qaytib, bu yerda ham davlat tashkilotida 2014-yil ishga kirdim, kollejda psixolog bo'lib ishga kirdim. Bu yerda ham 2 yil ishladim. Qisqasi, faqat maqsad aslida pul topish o'zi hayotda asosiy maqsadimiz. Yashash uchun kurashda faqat pul asosiy manbalardan hisoblanadi. Asosiy maqsad pul emas, lekin vosita sifatida pul ishlatamiz. Keyin o'shaqacha 16 yilgacha ishladim, keyin 16 yil uylandim. Uylanganimdan so'ng Facebookda ishlagan bir akaxon bor edi, Qoraqalpoqdan edi, aniq aytmasam. Shu daryoda Mutazayev Azizbek. Ha, Azizbek, shu daryoda ko'rdim Facebookga ishga kirganini. Chetelga ketish kerak ekan, mana bunaqa ishlasa qissa bo'lar ekan degan o'qib qoldim daryoda. Keyin o'zim chetelga ketish niyatim bor, sababi bu yerda ishlash qiyinligini bilaman, chunki davlatda ishladim, bo'lmadi. Qidirdim, bayoqda qidirdim, bayoqda qidirdim, bo'lmadi baribir. Shu ashakamakani hayot kun ko'rish kerak, o'sha yerda qolib ketdim. Har kunlik ish, yana ishxonada ishlayman, yana shu paytda keyin kollejni bitirib maktabda o'rin bo'lsa bo'ldim direktorga. Keyin ishlab yuraverdim-da, vaqtlar o'tdi. 1 yil o'tdi, keyin 1 yildan keyin rayonada shu mudirga o'rin bosar bo'ldim, shu maktabga ta'limda. U yoqda ham yurdim. Kompyuter bilaman, oddiy Excel, Word, shunaqa narsalar bilaman-da. Lekin ichimda tezroq chetelga ketish niyat paydo bo'ldi. Chetel ketish biz sohalar kim hamma bizni kutib xush kelibsiz kuta olmaydi. Psixologiya kimga kerak misol uchun? O'zbekistonda o'qigan psixologiyangiz, pedagogiyangiz u chetelga qo'boq esa kim kerak emas. Matematika yoki bir qanday iqtisodiy yoki bir boshqa bir zo'r yo'nalishda ingliz tili yoki shunaqa bo'lsa boshqa gap edi. Magistratura ketish niyati bo'lgan, sharoit bo'lmagan, puli misol oyiga yiliga 4-5 ming dollar bo'lish kerak, ham mutaxassis to'g'ri kelish kerak. Keyin qarasam eng pastda yashay tushadigan soha bu IT ekan, o'sha chetel ketishga. Keyinni o'rganamadim, qanaqa qilib internetdan qidirib shu PDP'ni Telegram grupasiga qo'shilib qolganman. Bilmayman o'zim qanday qo'shilib qolganimni. Keyin kelyotadi haftaga
Mana 2 soat boshlanadi JavaScript shunaqa keladi. Nima ekan bu deyman. Qisqasi haftaga 3 kun o'rganing, 2 soat 400 so'm qanchadir chiqardi-da. Keyin asha kerak degan gap kelamiz bir xil holatda hozir. 2 soat nima aytim, ishim tashlab kelsam, bu yerda 2 soat nima qilaman? 2 soatga haftaga 3 kun nima o'rgansam bo'ladi degan tushuncha bilan oylab o'tib ketdi. Qarib 7-8 oylar shunday o'tib ketdi. Kelayotardi Telegramda, kanalda. Bo'lmadi. Keyin oxiri shu Hayit arafasi, Hayitdan oldinroq shu bootcamp e'lon berildi Telegramda yoki mana internetlarda berildi-da. Xuddi shu aytib o'tganday texnologiya o'rgatamiz va eng menga yoqqan tarafi shu 5 kun pulni o'zingizni band qiladigan vaqt. Keyin mana shunga telefon qildim sirasi. Bir ikki kundan keyin o'yladim, uydagilar bilan gaplashdim, otam, onam, ayolim bilan gaplashgandan so'ng men kasb sohamni o'zgartiraman, iloji yo'q, bu sohada ishlay olmayman, davlat tashvishida qiynalyapman. Ishlash tabiatan birinchi tarafdan oylik jihatidan juda zo'r emas, yuqori emas, masalan, o'sha paytda olsangiz 170-160 dollarga to'g'ri keladi, lekin sizning beradigan energiyangizga yarasha emas. Masalan, men endi hamma ishni har qilishim mumkin, ertalabdan kechgacha jonimni berib ishlardim. Ya'ni prostadak qo'lda emasda, davlat ishi bo'lsa ham joningizni berib ishlardik. Menga foydasi tegmaydigan bo'lsa ham davlat foydasini ishlardim. Keyin baribir to'g'ri kelmaydi, chunki resursingiz ketganidan yosh ham yaqinlashib boraveradi, sog'lig'ingiz ketadi. Qoplashingiz kerak bu narsani. Keyin boyagi chet el ketish orzusi deydiku, o'sha bilan keyin IT qiziq reklama bo'lgani uchun kelib qoldim Toshkentga. Keyin telefon qilaman, oxir pul bilan gaplashdim. Men yoshim shunaqa to'g'ri kelamizsa, va bo'laveradi deydi. E'lon chaqiramiz endi deydi. Lekin chaqirdim, men ishxonam bilan xayrlashdim, hammasi bilan yaxshi. Men qisqasi Toshkentga ketaman endi o'qiyman deb keldim qisqasi. Keyin o'sha bootcampda bir haftalik sinov bo'ldi. O'sha qacha bo'lgan jarayon mana shunday iborat edi. Keyin zor. Juda ham zor. O'zi sizdagi IT ga kirib kelishingizga o'sha Azzakani intervyulari qaysidir ma'noda sababchi bo'lgan, chet elga ketish imkoniyati, demak IT deb ko'rgansiz. Xuddi shuni. Yana bir chiroyli fakt bor, endi men o'zim uchun chiroyli albatta bu. O'zi men birinchi marta mobile sohasidan aynan Android ga kirishimga ham o'sha akamiz sababchilar, sababi Azzaka sababchilar, sababi Azzaka magistratura o'qiyotgan vaqtlari men endi til kursiga borganman, til kursini boshlagan vaqtim edi o'sha davlat granti bilan. Va birinchi marta Android haqida mana shu Azzakadan eshitganman. Ya'ni qaysidir ma'noda meni mobilchi, mobil developer bo'lib shakllanishimga motivatsiyani okadan olganman demoqchiman. Ya'ni bitta insondan qaysidir ma'noda motivatsiya olgan ekanmiz degan fikr kelyapti menga. Juda ham zo'r. Endi nima deydi? Hammasi zo'r, hammasi chiroyli. Bir balo qilib Xorazmdan kelib oldik, bir balo qilib Andijondan kelib oldik, Surxondan kelib oldik. Endi dasturlash degani bu kitob o'qish emas, to'g'rimi? Kitobni ochib olib, news o'qish emas bu. O'zining qiyin etaplari bor. Kimdir tashlab ketmoqchi bo'ladi, qiyinchilik bo'ladi. Shu vaqtda bitta o'zingizni qisqa-qisqa fikrlaringizni aytib o'tsak, arashaga sizda qanaqa bo'lgan shu? Endi adashmasam oldin qanaqa bo'ladi? Bootcamp sizda o'qiganlarda 10 oylik bo'lganmi yoki 10 oylik? 10 oylik standart holatda bo'lgan, full stack'da sifatida o'tilgan. Eng qizig'i siz agar TATU'da management sohasida o'qigan bo'lsangiz, tabiiy holatki, bu Java'dan, JavaScript'dan yoki unaqa tushunchalardan xabaringiz bo'lmagan. Yo'q. Faqat eshitgan bo'lishingiz mumkin. 10 oy davomidagi qaysi jarayonlarda siz eng ko'p qiynalgansiz? Mana shu tomonni yorib o'tsangiz, balki bu bog'liq bo'lishi mumkin hayotingiz bilan, bog'liq bo'lishi mumkin, aytaylik, IT ni dasturlashni qiyinchiligi bilan. Ha. O'zi nima deydi? Bu jarayon juda qiziq bo'lgan. Ana nima deydi, boy bo'lib o'tgan 10 oy. O'sha 10 oy davomida meni o'zi kompyuterdan uncha xabarim yo'q emas, aytganingizdek xabarim bo'lgan u, lekin men bu kodlar, dasturlash tillari, umuman Java'ni eshitmaganman desam bo'ladi, to'g'risi. Hop, kelgandan keyin o'zi qarz olganman, keyin kompyuter sotib olganman birinchi. Chunki ana boshlang'ich ishlatib turishga yo'q bo'lganda, arzon 200 dollarlik kompyuter bo'lmagan. Sraz birdaniga 1000 dollarligini olib olganmanda. Hali sinov oyidan o'tamanmi, sinov haftasidan yo'qmi? Keyin uydagilar, "O'tolmay qolsang nima qilasan 1000 dollarlik kompyuterni?" deyishgan. Sotamiz qaytarib. Keyin o'taman deganmanda, qanaqadir ichki ishonch, qanaqadir anaqa bo'lgan. Amallab o'tib oldik deydi. Orqaga yo'l yo'qligini ham bilgansiz-da qaysir ma'noda. Shuni nima deydi? Umuman o'ylamaganman-da, to'lqa oldinni ko'rganman. Bo'lmay qolishsa degan narsani kalamga kelmaganda.
Çünkü o payda if else bilmezsiniz de. Çünkü o payda if else bilmezdik. İlk halet bu kadar. Yok ki kit geçiş bu kadar ne böyle. Hop. Kıynelgenim koprak. Ben de o şey frontend'de kıynelgenim. Çünkü o da tabiaten ben hani, icatkar insan mesmen de. Hani icadi insanlar. Vizual ne madde yaratı. Fantezisi boy. Hani, Ona göre insan mesela koprak analitik kimişliği ne dedi ki? Şu ne kadar taraflama? Mazak kekanım cevap ikinci dedi. Hani frontend taraf yok ki, logik yapar. Logik an tarafı mazak kekan bende. Frontend ki kekende şu ana göre icadi kay ana göre bu mekanı için stil bir işte razak inel yapmam. Şu ne azap? O zaman azap dedi. Ona göre halatım ne çün tırsa bulardı. Ben ne madde çizemem. Bu çıkan rasam oğlum bana yaşar otuzar dedi. Şuna. O şu frontend'de lekin ustozimiz Dilshod aka Mirsoatov juda mahorat bilan o'rgatganlar. Alisherka Davlat ham Java'dan, Spring'dan. Hop, juda bir ajoyib o'noy bo'lgan. Anaqalarga to'la deydim. Nima deydi? Taassurotlarga to'la bo'lgan. Orada har xil vaziyatlar bo'lgan. Lekin o'qishni tashlash fikri kelmagan menga. Mana shu joyda bir joyga narsada, ya'ni sizda hammasi chiroyli bo'lib kelgan, o'qib kelgansiz, lekin aynan shu Spring bo'lim, ya'ni Spring partda boshlanganda qanaqadir bir aytib bergandingiz, qisqacha qiyinchiliklar bo'lgan hayotda va darsga fokus ham qiyin bo'lgan, uxlab qolingan. Albatta bu uxlab qolish mana zerikishdan bo'lmagan albatta. Shunday. O'sha jarayonni ozgina bir yoritib bersangiz. Endi bu anaqa bo'lgan, nima deydi? Ya'ni qoyaringda. Turing, endi turing. Ya'ni moliyaviy kesga borib taqalgan baribir bu narsa. Ha, moliyaviy masalalarda qiyinchiliklar bo'lgan. Yaqinlarim, nima deydi? Yaqin insonlarimiz qarab turishmagan, yordam berish iloji bo'lsa menda shunaqa anaqa bo'lgan. İloji bo'lsa aytmaslik, o'zim chiqib ketish vaziyatdan harakat bo'lgan. Shu vaziyatda ham demak buning natijasi yaxshi bo'ladi degan narsa bo'lganda, qanchalik qiyinchilik kichik bo'lgan sari bu yerda natijasi ham demak oz qopman degan tushuncha bo'lganda anaqaga. Rezultatga oz qopman. Ya'ni marraga yaqinlashgan sari ko'proq qaytib ketish anaqasi kuchli bo'ladi-ku. Shu holatda o'sha 10 oylik davrdagi eng qiyinchilik pik nuqtaga chiqqansiz o'zi. Lekin o'shani o'tib olsangiz uch bo'ldi. Shu narsa jarayon bo'lgan. Shunaqa narsa bo'lgan. Ke bilganmanki, anaqa rezultat yaqinda his qilganman deydik. Bilganman emas. His qilganman shu, demak, oz qopdi degan narsa bo'lgan. O'zi ke boshida maqsadim pul bo'lgan. To'g'risi, pul bo'lgan. O'sha ko'proq pul oladigan xodim bo'lish. Keyin o'sha o'qish boshlangandan keyin menda o'zi pul temasi ikkinchi darajaga o'tishga boshlandi. Nega? Bu yerda o'zi ilm paydo bo'ldi-da, bilimga ega bo'lib boshladik-da, qo'ldan nimadir kelib boshladi-da. Bu jarayon o'zi sizni o'zi boshqa insonga aylantirib qo'yadi. Siz uchun o'zi pul emas. O'sha oyim ham kelgandilar o'sha paytda bitqizib, onoyni bitqizib ishga kirgan paytimiz. Birinchi oyligimiz juda kam bo'lgan, albatta, tabiiy holat edi. Oyim, shu pul uchun shuncha o'qidingmi? Shu pul uchun shuncha qarz oldingmi deganlarda. Qanaqadir summa bo'lgan. Keyin o'zim oyimni gapi ham menga anaqa qilmagan, chunki oyi sabr qiling. O'sha kirgan paytimni o'zida, birinchi oyini o'zida men mustaqil proyekt qilib ko'rganman-da, realni proyektda. Shunaqa kichkina loyiha bo'lgan. O'shani 15 kun ichida topshirib o'sha frontendda ham admin paneli bor edi, kichkina edi, Telegram boti bor. Shuni topshirib qo'limda ish kelganiga xursand edimda. Chunki 32 yoshimda o'rganishni boshlagan bo'lsam, 33 yoshimda noldan boshlab 1 yilning ichida qo'limdan ish keladigan anaqa bilan uni o'zim mustaqil topshirmaganman. Albatta, o'sha yerda senior dasturchilar bor edi, yordam berishgan, yo'nalish berib, ana qilib bu yoqni shu topshirish jarayonlarini hammasini o'zi kodlarni o'zim yozganman, albatta yordam berishgan. Bu menga o'zi pul qiziq bo'lmay qolganda. O'zi natija qo'limdan ish kelyapti. Demak, buni o'stirsa yana ketaveradi. O'sha passion deydi-ku. Passion ishga nisbatan, o'zingiz sohangizga nisbatan yaxshi ko'rish soham. Sohamni yaxshi ko'rib qolganman.
keyin o'sha paytda o'ylaganman, kichkina loyihani qila oldimmi, demak katta loyihalarni ham qila olaman. Bu narsa o'ylaydigan narsasi ko'payadi xolos deganman-da. Uy quradigan bo'lsak, noldan patkuluch topshirish, kichkina uy qurdingiz nima, katta uylarda endi o'ylaydigan narsa, ishlatiladigan texnologiyalar ko'p bo'ladi, boshqa bo'ladi, lekin jarayon pastki bir-biriga o'xshash bo'ladi-da. Umumiy logika o'zgarmaydi. Umumiy logika bir xil bo'ladi-da. Shu narsa o'sha proyekt menga ko'p tramplin vazifasini bajarganda. Kirgan oyning o'zidagi birinchi kichkina ishim menga tramplin bo'lib, keyingi yillarda qo'rqmasdan loyihalarga kirib, qo'rqmasdan o'sha narsa qilib ketishga sababchi bo'lganda. Juda ajoyib jarayonda bo'lgan. Zo'r, zo'r, rahmat kattakon. Muhammad Yoqub, siz haqingizda endi gaplashsak ozgina. PTB'da o'qishni boshlab oldingiz. Esda qoladigan qiyin joy nima bo'ldi siz uchun? Masalan, umuman IT'dan xabar yo'q inson sifatida keldingiz. 10 oylik joyda eng esda qoladigan qiyin joylar siz uchun? Endi biz ham yoki unaqa hammas qiyin bo'lgan deb aytasiz. Hammasi ham qiyin bo'lgan o'zi. Hozir ham qiyinchilik bo'lib turadi o'zi aslida. Oilani tashlab kelganmiz biz ham. O'z birinchi qiyinchilik. Kichkina qizim ham tashlab kelganman, farzandim ham. Ketayotganda yig'lab qolardi deydi. Kelgandan keyin shu ijarada turganmiz, Saroj akam bilan biroz vaqt o'tgandan keyin, orada tanishgandan keyin turganmiz. Shu o'qish kirganda o'z dasturlashdan umuman xabarim yo'q edi. Endi dasturlar qilar desa men mishkani qilib haligi komponentlar olib borib turyapsiz degan narsa deb tushunardim-da, u koddan iborat bo'ladi deb o'ylamardim. Keyin kirganimda qarasam kod birinchi telefon qilgandan keyin kelishib qo'ygandan keyin o'qishdi. Internetdan qiziqib ko'rganman, qarasam HTML bor ekan. HTML qilib oddiy telefonda qilib ko'rganmanda, misol tagda ochib yopish HTML deb turib, yopib turib badisiga nimadir yozib qo'ysangiz shu ko'rinar ekan. Shuni qilib ko'rganimda boshqacha narsa ekan deganmanda. Keyin kelib qarasam butun kodlar olami ekan. Siz bilgan HTML hech bo'lmasa ekan bu yoqqa kelsangiz. Ha, HTML CSS sar holda amallar o'tildi. Endi JavaScript kelgandan keyin miya tormoz bo'ldi. Demak, shu yerga kelganda o'zi bitta qiyinchilik bo'lgan. Ha, matematikani bilmaganligim uchun ham o'zgaruvchilarni e'lon qilish, bu yerga x deb yozib beradi, pastda buni qiymati 10 deydi, nimaga x bo'lsa 10 bo'ladi deydi. Shunaqa xullas dub bo'ladi-yu, shunaqa holatda kelinganda endi. Tasavvur qilyapman o'zi. Bosh va hamcha hamma bir-biriga qarasa kerak. Bunday qarasangiz, men ham sizning ahvolingizdaman deysiz, qaradim. O'rganish uchun. Prosta oxirgi imkoniyat bo'lganligi uchun bizda ham borsa yoki shu yana biznesimizni davom ettirish kerak bo'lgan. Bir martalik imkoniyat bo'lganda, xullas. Shuni orqaga o'zi yo'l yo'q. Mana sherkamda ham o'zi keyslarni ishsak, o'zi bo'l, orqaga yo'l yo'q, faqat bitta yo'l bor. Borish kerak oxirgacha. Sizda ham kamida qaytib borsangiz o'sha hayot. Lekin yana ozgina harakat qilsangiz nimadir yangilik yarata olasiz o'zingiz hayotingizda. Shunaqa jarayon bo'lgan. Ha, pul tomonlama qiyinchilik yo'q. Pulni naborot bundan ko'ra ham ko'proq topsiz bo'ladi o'zi sohada, lekin o'zingizni topa olmagansiz qaysir ma'noda. Qiyin, xullas harakat, jismoniy mehnat ko'p bo'ladi. Meni jismoniy mehnatga unchalik naqa ham yo'q. Layoqatim, qiziqishim ham deydi-yu. Qushim yo'q deydi. Ha, qushim yo'q. Shunaqa bulbul bilan ishim yo'q deganda. Shu aqliy mehnat, qanchim aqliy mehnat qilib ko'rmaganman-u, shunaqaga o'xshardi-da, misol matematika o'qimagan bo'lsam, hisob-kitob qilish jarayonlarida misol bironta narsa razinsa chiqib qoladi misol. Siz 70 ming so'm qarzim bor desam, men 100 ming so'm deyman. Shu holatda 30 ming so'm qoladigan bo'lsa, 30 ming so'mda har xil narsalarga hisob ko'rardim. 30 ming so'mlik nima bor? 15 ming so'mlikdan ikkita korobka bo'lsa 30 ming so'm bo'ladi. Bitta korobka bo'lsa misol ba'zi narsalar bitta marjda 30 ming so'm bo'ladi o'z korobkasi. Ba'zilar 20 mingga 10 ming bo'ladi. Keyin keyslarni aytardim har xil. Siz dedim, bu kuni bunaqa oluvdi shekilli yoki bu bilan buni oluvdi shekilli deb turib, xullas birinaqa eslatishga ko'proq harakat qilardim. Endi bilganman. O'sha davrdan boshlab database ishlagan ekansiz-ku, to'g'risini ma'noda. Ha, nimadir orqa protsessda narsa chiqib turardi. Dadam bilan chiqib yurardi ko'pincha. Hisob kitob qilishardi. Men o'sha razinsa summani olib, har xil algoritmlarga ishlab ko'rardim-da, qaysi biriga to'g'ri keladi. To'g'ri kelgan keyslarni tashab turardim, yordam bo'ladi. Tabiatan shakllangan ekan sizda bu algoritm tushunchalari. O'qimaganman, lekin matematikaga qiziqish bo'lgan. Real hayotdagi zo'r, juda ham zo'r. Prozdan qisqacha siz ham tushuntirib bering. Qaysi etaplarga borib devorga urilgan bosh, qaysi turmoqda qonagan, ya'ni artib ketavergansiz dedi. Biz ham mana kelgan paytimda HTML dan boshlashgan. HTML
qiyin bo'lmagan, lekin baribir yangi narsalar, tek ochib yopish, bu ham baribir men uchun qiyin bo'lgan. Keyin SSSga kelganmiz, umuman naqa narsa did yo'q. O'zim hozir ham qiynalaman style-da umuman. Unda ham qiynalganman, keyin eng qiynalganim xuddi Muhammadiy o'qib ekran bir xil holatimiz, JavaScriptga kelganda umuman nima bo'lyapti o'zi bu yerda deganman-da, Muhammadiy o'qib nima bo'lyapti desam, menga qiynalmaydi endi. Endi bu sizga qaraysiz. Birga turamiz endi kvartiraga. Boraman, nima bo'ldi desa, bugun desam gaplashsak, kelamiz birimizni so'raymiz-da. Qisqasi, umarda men uni so'rayapti. Bo'l, qarachi, bo'lmayapti. Shunday stressga tushadi odam, endi stress bo'ladi chunki urgan olmayapman, chunki o'zimdan kichkinalar yoki boshqalar urganyapti-da, misol atrofimizga qaraymiz, hamma gapiryapti, hamma bilyapti, biz nega bilmayapmiz dedim-da, keyin JavaScriptda ancha yeganmiz, ancha miya borib tekkan. Shundan ko'z qizarishni boshlagan, ko'p kompyuterda 8-10 soatlar, 12 soatlar qolib ketardi-da, keyin uyga borsam video ko'rardi, ko'zlar qizarib qolardi. Bu kasallik o'xshab, chap ko'z qizarib qolardi-da, keyin shunday narsa uydiklar bo'pti, o'qish tashlab kelavering degan narsa bo'ldi. Shu o'qish tashlab kelsammi degan tushuncha ham paydo bo'lgandi menga. Keyin qarasam 10 million to'lab qo'yganman. 10 million to'lab qo'ygandan keyin olib bermaymiz deyishgan, shartnomada shunaqa gap bor edi. Bu shart uzoq yaxshi qilishgan. Yaxshi qilishgan ekan. Chunki bersa orqaga qaytardim. Keyin shu narsa ham bo'lgan. Keyin ikkinchi narsa puldan ikkinchi tomoni. Borsam nima yana yana o'sha xonamga borishim kerak yoki shunaqa hokimiyat yoki qancha ishlashim kerak. Va eng yana unaqasi noshut inson bo'lib qolasiz-da. Noshut degani hech narsaga yaramaydigan. Hech narsa deganda qo'ldan biron narsa kelmaydi. Hech yo'q. Qo'ldan bir narsa kelmaydigan. Keyin bundan 3 yil yoki 4 yildan keyin o'zimga aytaman, o'zim bilan birga o'qiganlarga, shu o'rgandagi bolalar qadar chiqqanda men o'zimni qarg'ayman degan tushuncha paydo bo'lganda, shunaqa ichimda o'tgan hissiyotlar shunaqa bo'lgan. Shuning uchun bo'lmaydi degan. Yoki o'g'lim dada 10 yildan keyin nimaga shu dasturchi bo'lmagansiz? Mana qarang, dasturchilar xohlagan joyda ishlaydi, boshqa narsa deyish imkoniyat bo'lib qolsa degan tushuncha paydo bo'lganda ichimda. Keyin shunaqa narsalar bo'lgan va ko'p holatlar bilan o'qishni tashlab ketmaslikka qaror qilganman. Ancha banda bu narsa muammolar bo'lgan. Bir hafta, bir oyla bu tashlab ketish degan tushuncha paydo bo'lgan. Yaxshi shu paytda pul motivatsiyasi bo'lgan oila yoki boshqa. Balki Muhammad o'g'lim birga turganmiz. Shu paytda bir-birimizga bu jihatda ko'makchi bo'lamiz. Qarasam bu ham maktabda o'qimagan, qarib kollejda o'qimagan, universitetda tugul. Bu olib ketyapti deganman. Hatto bunga ham Muhammad o'g'lim qiyoslaganman o'zimni. Men olimman, o'qimayman, o'qib ketolmayman degan tushuncha bo'lgan. JavaScriptda lekin yeganmiz kelamiz ham. Keyin JavaScriptda bir oqibat tugar ekan zo'r. To'xshaq qotib qolmadik. JavaScriptdan jQuery bo'ldi, keyin undan keyin tugadi shu frontend qisqasi. Juda qiyin bo'lib o'tdi. Keyin Java'da biz keldik. Java endi umuman boshqa dunyo, endi JavaScriptdan ham boshqa dunyo. Bu yoqqa keldik, yana bir stringlar, yana substring qilish kerak. Concat, lengths deyapti. Muhammad yo'q tushunyapti shu paytda. O'zgina. Qarayman, u yozyapti, nimadir nuqta qavs ochadida, nimadir yozyapti. Nima yozyapsan desam, uchi aytadi, shu shunaqa go'zal, shunaqa shu mana shunaqa bo'lsa, shunaqa qilar ekan deyapti. Qayerdan bilingmun deyapman. U shu darsni aytayapti-ku deyapti. Men vashin, demak, stress bo'lganchi dars ham naq bo'lmayapti. Keyin nima qilishim kerak o'zimni naqa bo'ya ketish planlar bo'lgan-ku, stress miyani band qilgan. Keyin bu Muhammad o'g'il bilan qolardik. Dars misol 8 soat bo'lsa, 4lar tugardi-da shu payt. 4lar tugardi. Undan to'g'at 10 gacha to'p PDP'ni olib ketguncha ko'pincha Muhammad o'g'il bilan birga shu coding bilan anaqa bergan, yaxshi shu kodiklarda bergan ekan deyman. Chunki quruq dars o'taversa ham, masala yechmasangiz amaliyot bo'lmaydi. Shunday. Kodinglarda masalalar yechganmiz, sekin-sekin zo'r tomonlari. Masalan, kechgacha o'ngacha yechardik. Tushunmasam yechish kerak ekan. Shunaqa men tavsiyamda bu o'shlarga tushunmasam harakat qilib ko'rish kerak. Bari singadi-da, bir kunda singmaydi u. Dasturlar shunaqa qiyinroq baribir. Bir haftada 10 kun, bir oyda, 1.5 oyda singar ekan-da, qanchadir vaqt. Lekin urinish kerak ekan. Urinmasam aniq sinmar ekan. Keyin ertasi kun kelardik, Alisher aka, Rustam aka, boshqa bolalar bor edi. Ular endi bizdan urgani yaxshi edi, tanolamiz shu paytda. Keyin naq bo'lib ketdi. Bahs qilardik darsda. Masalan, ustoz Alisher aka davlat masalalar berardi, shu kodingdagi masalalar yechardik darsda. Bahs bo'lardi, janjal, shunaqa topish, burumizni naq qilish bo'lardi-da, shu bilan kim birinchi topish degan narsalar bilan qiziqdik. Keyin yana bulardan o'tishimiz kerak degan tushuncha bo'lardi-da, ertasi kun biz yana qolardik Muhammad Yoqub bilan. Keyin shunaqa bo'lib Java'ni OP'siga kelgan shunaqa bo'ldi. Bir o'zimizga kelib olgandek bo'luvdik. OP'ga kelib yana bitta
Kelle ortaya kaç gitti yani. OOP'de ne kadar da yaptı. Abstract şun, extenders, polymorphism, her şeydi. Ummayın düşünceler. Hatta yok. Uyanak adaştın mı diye bana. Geç var diye adaştın mı diye bana. Ki ahire cevabım kıyın aldık. Cevabın ucu, kısası advanced'lar geldi. Cüda kıyın aldım ben. Şu böyle bu file'la bile işleştim. Çünyen bana da ki, cüda keş değil mi? Sonra man çünyen dersen de ucu, çünyen dersen bro'yden ki çünyen bana. Kısası. Yani diyor ki, Fornish yaşında ne demek ki bu şartlar kere edin çünkü kıyın aldım ben. Ki cevabım kıyın aldım ben. Yani yıl, tuge bana 2019 yılı baştan geldi ki database'in utken. Sonra yakışı değilim ben şu database'in utkenken. Database'in kıyında kıyın sekiyin database'de ben Excel'de kub işlediğim için, kardeşi oturdu. Excel'de buradan sana reportlarını olası değil mi? Sonra için şu ayda en kub, burası okuduğun bohça kayısı, ki şu kub, böyle en kub ne kadar degen derseler topardık, filtrla kılıp. Karışsanız Excel'de uçuşaş. Uçuşaş database. Ki şunlar sana query ile bilin, nasıl yaptı ustaz? İstelere gerek ki, insert boşka derse. Ki numaradır çünüş boşta gelmem. Şu database gibi çünüş boşta gelmem. Bunun geçe 3 ay olsa değilik. Oktyabr, noyabr, dekabr 3 ay manda muzlab otken. Anca kıyın bir şeylik otken. Manda şu stresle bilen otken. Uygulamayı manda gel düşünce boşta. Oydan mısır çıkıyor yalnız buradan. Kiyin database'in ki sekin açılışı boşta gelmez Allah fazla olsun. Kiyin database ondan ki Spring'e geldik. Kiyin şükür ki yağı kiyin açılık bitti dedik. Hazır bitti. Kiyin şu davar 3 ay bizde cüda kıyın bugün davar. Şuna kalat olalımız. Çürüşün bu işe. Yine bir yana o'sha o'qishlarimizga aloqadorda men pulaga havas qilardim da. Bular endi oilasini tashlab kelgan bo'lsa ham, kvartirada ham o'sha IT muhitda pastpayt xayolimga kelardi. Oilam uyiga jo'natib, bular nima qo'shib olayim degan. Chunki shunaqa bir atmosfera bilan ishlashardi-da. Biz dars tugagandan keyin ba'zi payt qolardim, ba'zi payt ketardim endi. Har xil vaziyat bo'ladi. Lekin bular havas qilib qara-qara qo'yardim deydi. Çünkü böyle işte polatla bilen turgansan, bu ne işte mutahassislar bilen turup PDP'de yemoşa bolla, PDP'de okuşta yemoşa bolla, kvartiyede yemoşa da bolla, demek birbirine gel, yordam bereş, muhtüde bir acayip etti. Şu havas kılardım böyle. Şimdi. Biz de çıralı ötkem, o zaman iş için bu içeyim, Aleş Erkem keysi de, boşu da yaş getgeller, okurada kinçörü bugün. Sırozun kesi teskarisi ham bo'ladi. Ya'ni JavaScriptdan, Java'dan bitta yo'q olgan yaxshilar, OOP'dan. Keyin yo'g'iga o'zi database yoki Spring frameworklar kelganda, ya'ni osonroq hazm bo'lgan, tezroq ketgan bu narsa. Juda ham chiroyli natija bo'lgan. Zo'r Alisher aka, juda ham hozirgacha bo'lgan holat chiroyli yoritdik. Endi sal ozgina chetlashamiz, qaysimaro chetlashamiz. Biz endi qiyinchilik o'tib ketdi deydi-yu, qiyinchilik o'tib ketdi. Hozirgi men savolim quyidagicha, aynan hozirgi kirgan kompaniyangizga aytaylik, proses haqida ozgina qisqacha tushuntirib bersangiz-u, lekin hozir kompaniyangizdagi asosiy pozitsiyangiz. Siz qanaqa pozitsiyadasiz, nima ish qilasiz o'zi? Bu jarayonni misol uchun PDP deb bog'lasangiz bo'ladi, chunki biz siz bilamiz, masalan, PDP dagi backend developerlar, mentorlar ichida eng kuchlilardan birisiz. Men backend mentor sifatida bilaman sizni va hozir EPAM sistemingizda software engineer bo'lib ishlayapsiz. Aynan shu jarayonda sizning pozitsiyangiz, o'rningiz, qiladigan ishlaringiz haqida qisqacha tushuntirib bersangiz bo'ladi. Hop, bu xalqaro kompaniyaga kirganimga ko'p bo'lgani yo'q. Masalan, mart oyining boshlarida offer oldim. Hop, bu yerda xalqaro o'rinda tashkillashtirilgan desa bo'ladi hamma jarayonlar. Buni qayerdan bilding, oldin ishlamagansan-ku desa, men IT sohasida bo'lmasa ham Sankt-Peterburgda o'sha franchising bo'lgan KFC'de ishlaganman-da. KFC'de o'sha o'sha kuxnada oshpazlik lavozimida ishlab, instruktorlik darajasigacha chiqqanman-da u yerda. Chunki migrantlarni instruktordan tepa lavozimga menejerlikka olmasdi. U yoqiga o'sha grajdanstvo kerak edi. Bizga chiqishimiz mumkin bo'lgan daraja o'sha edi. O'shanga chiqqungacha o'sha kompaniyani международный kompaniya bo'lgandan keyin o'zining standartlari bor edi-da. Qanaqadir sizdan o'sha o'rgatadi oldin, nimadir jarayonlarga o'zi nima qiladi, maqsadlarini o'rgatadi, nimalarni o'rgatadi. Xuddi o'sha jarayon endi IT kompaniyada bo'lyapti. Onboarding deylar ekan bu jarayon IT da. O'sha onboarding jarayonida men hozir asosan shu middle software engineer Java dasturlashtirish bo'yicha qabul qilindim. Proyektlarga qo'shilish jarayoni
bize işe kirgen de bir teknik intervju bo'lsa, keyin her proyektga qo'shilganimizda o'sha proyektni team leader tomonidan yana bir suhbat bo'lar ekan. O'sha suhbatda o'tsak, o'sha proyektni team leader bizda qanaqadir salohiyatni ko'rsa, o'sha proyektga nimadir foyda keltira oladi, nimadir vazifani bajara oladi desa, o'sha proyektga qo'shilar ekanmiz. Hozir onboarding jarayonidamiz. Umuman hamda hali uncha to'liq proyektlarda qanaqa sohalar o'zi umuman buni yoritish ham qanaqadir kompaniya sifatida aytilarkanu qo'shilganda ham shu proyektlar xalqaro o'rinda ham nima deydi Visakan Agrojunni highlight projektlarga eshitishim bo'yicha chunki tanishlarimiz ham bor ishlab yurgan aynan shu narsalar bu hani katta Visakan Agrojunni proyektlar qanaqa qilinishi menga juda qiziq bo'lgan shu xohlasa proyektlarga qo'shilib zo'r bu kompaniyada inshaalloh hali global proyektlar juda ko'pmi endi sprint bilan aytganda javob ekanda mikroservislar bilan bir 20 xil mikroservis bilan ishlab ko'rib, xudo xolasa, menimcha juda ham zo'r opt bo'ladi sizga. Qisqacha, arashaga bir 2 minut, 3 minut vaqt olib, aytaylik, intervyu jarayoni haqida necha oy bo'ldi, primena qanaqa etaplar bo'ldi, shu haqida qisqacha yoritib bersangiz, menimcha ko'pchilikka ham foydali bo'ladi. Intervyu jarayoni juda qayerdan duh paydo bo'ldi ingliz tilida intervyu o'tishga? Bu og'riqli nuqtamiz dedi ingliz tili. Hop, o'zi ingliz tilini o'ylab qarasam bog'chadan bir o'rganar ekanman. Lekin hech o'rganmadim. Oxiri yo'q-da. Oxiri yo'q-da. Rostdan o'zi bizlar uyimizni Xorazmda, uyimizni yonimizda bog'cha maktab bo'lardi-da. Shu bog'cha paytimizda ingliz tilida naqalar bo'lardi-da. Shu o'rganolmayapman-da, necha yil bo'ldi-da. Shu men o'zi rus tilini ham bilmasdim oldin. Aynan o'sha Rossiyaga borib ishlab, o'rislarning ichida ishlab, shu narsani o'rganib ketganman-da. Juda perfekt narsa, lekin ingliz tilim shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylayapman, umid qilyapman. Endi IPAM-ga kirish jarayoniga kelsak, hop, menga HR-lar chiqishdi, shu pozitsiyaga topshirib ko'rasanmi intervyu deb. Hop dedim. Bu IPAM-ni HR-a yoki biror boshqa HR? O'zini. Rekruterman. O'sha rekruterlar to'g'ri. IPAM-ni o'zini HR. O'zini nafasi bor ekan. O'zbekiston bo'yicha glavniy o'sha HR xodimlarni jalb qilish bo'yicha ular keyin mayli dedim, keyin 2 kundan keyin suhbat qo'yamiz dedim. Endi tayyorlanish uchun bu vaqt so'rasam ham bo'lardi. Keyin endi bu Qozonda bor, cho'mishga chiqadi dedi. Bordim. Tayyorlanmayman, bo'lsa bo'ldi dedim. Boricha anaqa qilamiz dedim. Keyin suhbat rozi bo'ldim. 2 kun o'tib suhbat bo'ldi. Suhbat oluvchimiz ham Belarusdan senior dasturchi ekan. Suhbat 1.5 soatga mo'ljallangan ekan, lekin oldindan aytib qo'ydi, 1.5 soat bo'lmaydi, ko'proq bo'ladi dedi. O'sha 2 soatdan oshadi dedi. Rozimisan, sen qarshiliging yo'q dedi. Mayli dedim. Hop, ular o'zingizga qarang, menga nima? Ular ingliz tilida gapiryapti. Men ham suhbat bo'ldi ingliz tilida bo'ldi. Ora-orada endi Belarusdanligini bilib qoldim-ku. Tilni yaxshi, endi o'rganganimiz ham yaxshi emas ingliz tilida. Kalit so'zlarni bilmay qolgan kalit so'zlarni rus tilida aytibdi. Shu jarayonda, ya'ni bu bilmadi degandan yaxshiroqda. Shunday. U o'zi salohiyat tushunsa, chunki tilni to'g'rilash mumkin, lekin bilmadi degan narsani to'g'rilash qiyinroqda. Kelgan shu jarayonda u ham kulib qo'yib, "Okay, okay" deb u intervyudagi savollarni kelsak, savollar nazariya asosga ko'proq urg'u berilar ekan xalqaro kompaniyalarda. Asos deganda o'sha core qismi, o'zi mohiyati, tegida nima yotibdi degan narsani bilish kerak ekanda. Bizlar shu paytgacha ko'p hollarda kodni o'zini yozib ketamizda, ko'p yana ham ko'p hollarda copy paste qilamiz. Ya'ni tegida nima yotganini bilmasdan ishlayaptimi, tegma degan qoidaku, oltin qoida o'sha asosida. Lekin aslida o'shani teg mohiyatigacha yetib borish endi bu baribir hozir bitkizgan bolalarga, sochin o'qish endi o'rgangan bolalarga buncha qiziq emas, chunki u shuni zaruratini ham bilmaydi-da. Qanaqadir ozgina tajriba olib, proyektlarda ishtirok etgandan keyin o'sha mohiyatiga o'zi shundoq ham qiziqib boshlar ekan-da odam. Tegida nima yotgan ekan buni degan narsa bo'ladi-da. O'sha Java bo'yicha topshirganim uchun Java tilini o'zini
asosiy narsalarini, keyin OP bo'yicha savol-javoblar bo'ldi. Keyin database, Spring, shu hammasiga bir qator sayr qildik. Hozirgacha olgan hamma bilimlaringizni bir aylanib chiqildi bu narsa. Ermasdan, hamma shoshmasdan suhbat bo'lib ana qilishdi. Bu juda ajoyib bo'ldi. Rahmat aytaman o'sha intervyu olgan odamga ham. Intervyu oluvchidan ko'p narsa bog'liq ekanda. Sizni o'zingizni bilimlaringizni yoritib berishda intervyu olayotgan odamni roli ancha katta ekanda. Shu narsa o'sha odamni meni o'zimni fikrlarimni o'zga tilda, men uchun o'zga bo'lgan ingliz tilida bildirishimdagi ozgina yo'l qo'ygan xato, grammatik xatolardir balkim. Qanaqadir so'zni tuzishda qanaqadir xatoliklar bo'lishi mumkin. E'tibor bermasdan men o'sha narsani tushunyapmanmi, yo'q, mohiyatini yoritib berayotganimni o'shanga e'tibor berib, baho bergani menga anaqa bo'lgan. Kelgan o'sha ba'zi qiynalgan joylarimda o'sha rus tilidagi keywordlarni ishlatib anaqa qilganman. Nima deydi? O'zi tushunyapti-ku mohiyatini degan narsa bo'lganda, ham meni fikrimni bildirib berishimga bo'lmaganda fikrimni. Sunasa ham katta rahmatga ega bo'ldi deb o'ylayman. Avvalambor hammasi Allohning fazli. Shunday. Keyin u intervyudan o'tgandan keyin sirasi ertasiga chunki u intervyu tugagan payt ular ish vaqti tugagandi. Ertasiga sirasi o'sha HR yozgan. Keyin men so'raganman sirasi natijam qanaqa? Sizlar buni ko'rsatasizmi yoki sirma deb so'raganman. Natijamni tashlagan. O'zim bilgan savollarim, bilmagan savollarim hammasini ro'yxati bor-da, nima savollar berildi, nimalar so'raldi, nimalar so'ralmadi, zaif taraflari, kuchli taraflari. Ba'zi anaqada o'sha texnologiyani bilmasam ham mantiqan fikrlab, shunaqa narsa qilsa kerak deb javob bergan joylarim ham bor-da. U joylarni ham yozib qo'yibdi. Qanaqadir ya'ni xolisona baholangan hammasi. Xolisona baho bergan, ha. Keyin o'sha sam bilan dedi, o'sha bir 2 haftalardan keyin menejerlar bog'lanadi, keyin yana bitta suhbat bo'ladi dedi HR bilan oxirgi finalning. Undan keyin senga o'zi ofrona qilmasdan o'sha suhbatdan keyin u keyingi suhbat ko'pchilik meni tanishlardan so'raganimda texnik bo'lmaydi deyishdi-da. Shunchaki kompaniyadagi ish faoliyati, shu san bilan ish jarayonlari haqida gaplashib oladi degandek bo'ladi. Yo'q, unaqa emas ekan. U ham Java bo'yicha senior odam, proyektlarga xodimlarni joylashtirish bo'yicha shug'ullanar ekanlar. Men u ham qaysi proyektga to'g'ri kelaman, qaysi proyektga to'g'ri kelmayman, o'zi qabul qilinayotgan odamni uruvini qanaqa? Ularda bor proyektlardan u xabardorda. O'shani bilish uchun ham повторный mandan yana bitta texnik suhbat qisqa bo'ldi, albatta qisqa texnik suhbat ham bo'ldi. O'shandan keyin ertasiga offer berishdi-da. Zo'r. Bu ham qaysidir ma'noda necha yillik mehnat, sabrni natijasi va hayotingizdagi eng katta yutuqlardan bittasi erishdingiz. Xudo xolasa bu eng kami, xudo xolasa oldinda imkoniyatlar katta, harakatlar katta. Buni maqsadlaringizdan, ya'ni bo'lishganingizdan bilaman demoqchiman. Xudo xolasa juda ham chiroyli tarzda sizning yutuqlaringizni ko'rib xursand bo'lyapmiz. Chunki PDP ga kelganimda ham men masalan Sirojiddin bilan siz bilan juda ko'p munosabatda bo'ldik, assalomu alaykumda bo'ldik. Qiyin kunlarda bir-birimizga yordam berdik. O'sha holatda bildimki, bu yerdagi ishlayotgan har bir inson o'zini hayotini keyingi level'ga chiqarishga haqli. Shunga yarasha tajribaga ega, shunga yarasha qiyinchiliklar o'tib kelgan. O'ylaymanki, bu sizning yutuqlaringizda eng kichkinasi bo'lib qoladi degan xudo xolasa umiddamiz deb. Muhammad yo'q sizda. Umuman hozirgi ishxonangizdagi sizni pozitsiyangiz, qilayotgan ishlaringiz, jarayoningiz haqida ozgina yoritib bersangiz, xolasa manfaatli bo'lar ko'pchilikka. Hozirgi ishxonada men shu Java'da asosiy kod yoziladi. Java tarafda ham yozaman, front end tarafda React ishlatyapmiz. Full stack bo'lib. Full stack bo'lib u tarafda. Nima asosan produktingiz qanaqa? Produkt ustida ishlayapsizlar hozir? To'lov tizimini boshqariladi. Ya'ni fintech kompaniyasi ham bo'ladi. Ha, shunaqa. Providerlar bilan integratsiya qilish yoki yangi qoidalar qo'shish, masalan, keyinginda cashback qaytarish degandek rag'batlantirish agentlari. Juda ham zo'r, juda ham zo'r. Anavi hozir asosan aytaylik, masalan, sizni chastingizda nechta developer ishlaydi, qanaqa ishlaysizlar yoki bir o'zingiz ishlaysizmi yoki jamoa bilanmi, qanaqa? 15 kishi atrofida jamoa, 15-16 atrofida. Bu yerda Wicked framework ishlatilganligi uchun asli frontendchilar yo'q. Hammasi
ishga kirib keta oladi-yu. Java tarafda frontend yozilganligi uchun aqa. Kimikim bo'ldi, Muzaffarga ikkalamiz hozir. React'ni bilganimiz uchun yangi proyekt ko'tarilyapti, shunda React tanlashdi. Ya'ni alohida qilishlik uchun bu yerda sprintda qilib shu qismda ishlayapmiz. Hozir demak frontend tarafida ko'proq. Ikkalasida ham. Ko'rsin. Ko'proq o'zi Java tarafda ishlanadi. Asosiy hozirgi ishxonangizdagi pozitsiya mana shu o'rinda ekan, ya'ni ham frontend ham backend full stack. Ya'ni g'ishtirishga hamman, to'g'rimi? So'qayman. Shunaqa o'rinda ekansiz, juda ham zo'r. Zirojiddin sizdan eshitaylik. Hozir nimani qoyillatyapsiz PDP'da hozir? Hozirgi aynan mana hozirgi vaqtda biz umuman PDP'ni tizim PDP online bor. PDP online ishlayapti, hozirgacha turibdi. Biz faqat PDP online emas, umuman PDP'ning ichkaridagi tizimlarda ham, ichki, umuman bolalarning kirishi, xodimlar, hamma deylik, xonalarning bandligi, stol, stul, umuman hamma jarayonlar ishga kirib kelishgacha to hamma bo'lgan hisobotlarda bu kompaniyani bunaqa narsa ERP deylar ekan. ERP tizimi. ERP tizimi deylar ekan, o'sha kompaniyani hamma tizimlarini qo'lga ERP tizimni azzaga bir consulting firma o'sha bilan bundan 7-8 oydan beri shuni qurib, loyihalarni g'oyasini qurib, boshqa narsa qilib yig'ib keldik. Uni wireframe'lar yozildi, 70-80 varaqqacha dokumentatsiya yozildi. Balki undan keyin wireframe chizib bo'lib, tasdiqlangandan so'ng biz uni start berdik. Start berganimizga ham bu 4-inchi oy, deylik, 3 oy bo'lsa, 4 oy bo'libdi, rosa. 4 oydan ko'proq ham bo'lib qoldi. O'shandan beri ERP projektni quryapmiz. U yerda biz ikkita jamoa ishlayapmiz, ya'ni aynan backend va frontend jamoasi ishlayapmiz. Backendda umuman biz hozir 4 kishi backend yozadigan bo'lsak, frontendda bir ular ham 4 kishi atrofida frontend yozishyapti. ERP endi katta tizim, ya'ni bu hamma narsa, bu yerda darslarni bo'lishi, boshqa-boshqa yo'qlamasi, mentorlarning oyligi, buxgalteriya, korxonadagi hamma kirdi-chiqdi, hamma narsa hisobot borligi uchun bu yerda modullarga bo'lib olganmiz proyektni, masalan, o'n mikroservisda ko'taradigan bo'lsak ham hamma mikroservislarimiz hozir 10dan oshib ketdi. 10 nechtagacha mikroservis bo'ldi, lekin modullarimiz soni umuman 6 ta modul qolganmiz proyektda. Misol akademik yoki boshqa bo'limlar bor, xuddi shunday qilib proyekt ko'taryapmiz. PDP online qaysi ma'noda butun bir ERP'ni bitta qismi, faqat kichkina qismi qolgan. Kichkina PDP online qismi hisoblanadi. PDP online hali bunga mo'r chiqmadik, aynan bunga ko'chirmadik. Ko'chirish jarayoni bo'ladi u ham. Faqat ozgina birinchi milestone'ni yopib olganimizdan so'ng, birinchi milestone'ni start berib, ishga tushirib olganimizdan so'ng, nasib bo'lsa, ikkinchi nasib bo'lsa, ro'yxatimiz ro'yxatda shu PDP online'ni ERP'ning ichiga bo'lim qilib qo'shish. Hozirgi PDP online'ni dizayni boshqa nasib bo'lsa o'zgaradi, bu chiqadi. Logikalari boshqacharoq holatga olib kelib, hozir ERP'ning ichida bitta kichkina bir bo'lim hisoblanadi. Bu juda ham biz uchun, aynan biz va bizning hozirgi ishlab turgan jamoa uchun katta mas'uliyat, aynan bu narsa. Buni yaxshi ko'rib ishlayapti bolalar. Misol hozir yakshanba kunmi, dam olish kunimi, hozir 5 kunlik ish kuni bo'lsa ham bolalarga bizga tegishli emas degan tushuncha bor-da bolalarda, o'zimiz developerlarda. Yo'q, men nazarimda siz aytgan bo'lsangiz mumkin, sizlarga tegishli gap emas, o'tiribsizlar degan. Shunday. Ha, shu. Bir so'zingizga qarab qo'yishgan. Yo, sizlarga tegishli emas, 6 kunlik, 5 kunlik deganmanda. U menga tegishli. U menga tegishli. Lekin bolalarimiz xudoga shukr yaxshi. Sixtidan mehnat qilgan bolalar hamma dasturchilar 7 kunmi umuman qizig'i 24 soatni ishlaydi. Xitsa bo'ldi, u unga qizig'i yo'q. Qachon nima zo'r armiya desa ham bo'ladi. Armiya. O'zi umuman bunaqa narsa bor, Sirojiddin. Masalan, Koreyadagi hozirgacha ishlagan firmalarimizni nazarga tutsamman, ularda produkt yaratish etapi 3ta etapdan iborat. 3ta. Ya'ni e'tibor bersak, birinchi team, ya'ni produktni chiqarish uchun birinchi teamning nomi plan team bo'ladi. Undan keyin u planning natijasini olib turib, UX UI team alohida ishlaydi. Uchinchisi development team. Demak, development teamning ichi bir nechta bo'ladi: front end, back end, Android, iOS. Bundoq qarasangiz, bizning ishimiz oxirgi etapda bir qismida aslida. Bu jarayon o'zi ikkita jarayon, katta jarayon bor ekan. Plan teamda alohida aytaylik developerlar ishlaydi, ya'ni buni UX developer deb ataydi odatda. Undan keyin dizayn jamoasi. Biz hozir shogirdlarimga shunaqa tushuntiryapman. Mana shu jarayonda umumiy 3ta komandani jarayonini boshqara oladigan odam bu product manager qaysi ma'noda. Ya'ni umumiy holat bo'lar ekan. Mana shu ERP sistemasini qurayotganingizda
sezdim ki vaqt ketsa ham, necha vaqt ketdi adashmasam, dokument qilishiga bir 6 oy, 8 oy. Umuman vaqt 6 oylab harakat ketdi. 6 oy davomida tizimlashtirish, nimalar bo'ladi, qanaqa funksiyalar bo'ladi, o'sha plan team tizi deydi bizda endi. Texnik g'adasalar yozib chiqib, qanaqa bo'lish kerak, nima bo'lish kerak, dizayn chiqdi. Ya'ni polni etib, mana shu etib bo'ldi. Va faqat bizda o'sha Koreya bozorida uni aytaylik, plan team alohida, designer team alohida va development team alohidaga bo'lib olishgan shundagi. Mana shu etapni ko'rdim. Bu etap endi katta etap hisoblanadi. Va o'sha polni jarayonga o'zingizni hissangizni qo'shib, ya'ni front end ham zarachani beryapsiz, dizayner bilan ham ishlayapsiz, plan bilan ham ishladingiz. O'sha polni etapda o'zi sizni ko'ryapsiz. Bu albatta oson ish emas, stressli ish. Chunki dizayner boshlash oson bo'lmaydi. Ayniqsa dizayner bilan. O'zi postoyanno shunaqa dizayner team bilan o'zi demak development team chiqishadigan komanda bo'lmaydi. Iloji yo'q, produkt chiqarishimiz kerak. Ya'ni mana shu polni etapda mas'uliyatini olib, shu etapda bolalarni ishlata olayotganingiz bu o'zi katta natija deb tushunsak ham bo'ladi. Va aynan mana shu narsani qo'llayapsiz hozir. TDB'da qilayotgan. Faqat qo'lladim men. Zo'r. Endi ozgina ishxonani kesdan qochamiz, Arshad aka. Bo'ldi, bildik, yorvoribsiz dedi, zo'r bo'ldi. Nega endi men dedi. Hamamiz degan ma'noda. Endi asosiy men umuman boshqa mavzuga yoritmoqchiman. IT-ga bog'liq, lekin kodingga bog'liq emasdi ham bo'ladi. Tasavvur qiling, ikki xil tushuncha bor. Kimdirlar aytadi, IT hamma uchun deydi. Kimdirlar aytadi, IT hamma uchun emas deydi-da. Ya'ni tushundingiz mening gapim ma'nosini. Sizni shu boradagi shaxsiy fikringizni aytsangiz, bu bo'lishi mumkin kimgadir ma'qul bo'ladi fikr, kimgadir ma'qul emas. Hamma o'zining shaxsiy fikri, xolos. Ya'ni hozirgacha olingan tajriba borasida. Masalan, mening o'zimda ham shaxsiy fikrim bor. IT kimga uchun desa, men aniq gapim bor va aynan qanaqadir fishka faktlar bilan keltira olaman nima uchunligini haqida. Siz o'zingiz shaxsiy fikringizni bilsak, chiroyli bo'ladi. Bu nima deydi? Men o'ylayman, hech kim cheklanmaganda, hech kim bu san uchun emas degan narsa odam o'ziga o'zi qabul qilmaslik kerakda. Masalan, shu narsa yoqyaptimi? O'zi ko'ngli odam yetadi deydi-ku. Masalan, talpinasiz, urinasiz, masalan, o'zim kezimda ham o'tolmasang-chi degan narsa bo'lganda, nima qilasan 1000 dollarga olib, o'tolmasang-chi degan narsa, men o'tolmasang degan narsa bo'lmaganda, ichki qanaqadir anaqa bo'lgan. Hop, hamma o'rgana oladi. Hop, hammaga emas degani, endi Alloh taolo shunaqa bir chevar zot, Alloh taolo hammani shunaqa bir bo'lga bog'lab qo'yganda, atalib hammaga har xil qobiliyat berganda. Siz IT'da o'zingizni ko'rmasangiz ham, sizning albatta boshqa qobiliyatingiz borda. Hamma bir-biriga xizmat qiladi. Shu holatda hamma biz uchun xizmat qilyapti. Hammas dunyoning hamma narsasi siz uchun xizmatda-da hozir. Quyosh ham sizning xizmatingizda, yer ham, odamlar ham kimdir mamni tikyapti, misol uchun. Kimdir mamni ishlab chiqaryapti, men yetishim uchun. Kimdir mehnat qilyapti-da. Shu o'rinda men ham shu jarayonning bir qismimanda. Ya'ni o'zingizni to'g'ri qismga topishingiz kerakda. O'sha IT bo'lsa nur ustiga ala nur deydi. Shunda o'zingizni urinib ko'rishdan qaytmaslik kerak deb o'ylayman. Shu narsa moda bo'lganicha yo boshqa uchun emas, bitta o'zingizni sal ichiga kirib ko'ring. Kim afsuslanmaslik uchun kirib ko'rib, shu narsa haqiqatdan o'zingiz ichida topa olsangiz, ozgina qiyinchilik bilan albatta bo'ladi. Qiyinchiligiga sabr qilib, o'zingizga shunga o'zingizga bilinadi deydi. Keyinchalik ham mana shu narsada o'zimni ko'ryapman degan narsa bo'lsa, albatta ketsa bo'ladi hammasi. Sizda fikr qanaqa Sirojiddin? IT hamma uchun, IT hamma uchun emas degan fikrda. Aynan dasturlash sohasida deb tushunadigan bo'lsak, IT degani katta soha, masalan, bunda dizaynerlik bor, IT-ning ichida dizaynerlikdan bir turlari bor. Umuman kimdadir ozgina aqliy ishlash, aqliy ishlaydigan, aqliy yaxshiroq ishlaydigan bo'lsa, o'zimiz yaxshi demoqchimasmiz, ozgina yaxshiroq ishlaydigan bo'lsa, shu sohaga urinib ko'rish yaxshiroq. Aql deganda nima nazarda tutamiz? Man oqni qoradan ajrata oladigan yoki bir hayotda bitta narsaga munosabat bildira oladigan, o'zimizning mustaqil fikrimiz bo'lib, shuni taqqoslay olish yoki boshqa bir narsaga solishtira olish, Muhammad Yoqub aytgan marojini 30 mingga nima tushadi? Bu case, bu case shunaqa narsani qila oladigan vaziyatdagi inson bo'lsa, umuman
matematikani zo'r bilish, men matematikani sal shu fikrlarga unaqaroqman. Matematikani zo'r bilish IT'ni 100% natijaga olib kelmaydi. Yoki matematikani bilmaslik ham IT'da 100% failga olib kelmaydi degan natija. Faqat dedilik, hayotdagi fikrlash muhim. Hayotda qanaqa joyda yashagan, qanaqa joyda ishlagan, umuman fikrlab yurgan bo'lsa, IT tushsa bo'ladi. Fikrlarni ko'proq ishlatib, ya'ni yaxshiroq ishlatib, jarayonlarni unaqa qilmasa IT tushursa bo'ladi. Agar dasturlashga deylik aynan. Agar uni aqliy rivojlan, aqliy salohiyat juda kuchli bo'lmasa, lekin anaqa D yoki boshqa tushuncha bo'ladigan bo'lsa, IT da misol dizaynerlik ham yoki umuman boshqa narsa ham zo'r misol uchun. Kimdadir aqliy tomonda zo'r masala o'ki, lekin fokus deydik-ku, tan anaqa rang D bilan ishlay oladigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, ularda bu narsa zo'r bo'lishi mumkin. Demak, bu aytganim IT hamma uchun deya olmayman, chunki bu sal yolg'on bo'lib qoladi. Hamma urinib, lekin o'sha qobiliyatlarni, aqliy qobiliyatlarni yaxshi odamlar urinib ko'rgani yaxshi. Lekin bizda O'zbekistonda 90% odamimizni, 90-95% odamda mana shu qobiliyat bor. Lekin ko'pchiligimiz urinmaymiz. Yoshligimizdan shu narsaga bizni o'rgatishmagan bo'lishi mumkin. Faqat shu maktabga bor, shu darsni o'qib kelib, yodlab kelib, shu bilan o'zgarmay qolgan. Bizda faqat yodlash tizimi rivojlanganku, faqat muammolarni urushtirish, muammolardan решение qilish narsa emasda, matematikada ham faqat formula yodlanilgan. Bu sal xatoroq, ya'ni bu yerda asosan yechim izlanishga harakat qilinganda biz yoshlarda bunaq salohiyat ko'p, ya'ni o'zbek bolalarida toza qon bo'lgani uchun salohiyat ko'p. Men o'ylaymanki, harakat qilinsa bizda yaxshi natijalar chiqarsa bo'ladi biz bolalarda. Shunday. Umuman sizning gapingizni eshitib, Alashar aka gapini eshitib, xayolimga kelgan narsa Alashar aka juda ham chiroyli gap aytdilar. Alloh taolo juda ham chevar deb aytdingiz. Bu narsa men o'zimni shaxsiy fikrimni aytaman bu borada. Har bitta inson borki mukammal yaratilgan, har bitta inson bir-biridan farqli tomoni yo'qda, bittasini shoxi yoki boshqa narsasi yo'q, hamma bir xil yaratilgan inson. Harakat qilsang beraman deyilgan, misol uchun, to'g'rimi? Har bir qimirlagan jon borki rizqi Allohning qo'lida, ya'ni bu borada harakat bo'lish kerak. Va men IT'ni qaysidir ma'noda tushuntirishga, ya'ni IT sohasi dasturlashini hammaga deb tushuntirishga harakat qilamanda, sal boshqacha yondashaman bu narsaga. Chunki har bitta inson, tirik jon, o'zining hayotida keyingi levelga chiqishga haqli. Haqli deb bilaman hammasini. IT sohasiga kirmoqchi bo'lsam, haqli hammasi. Hammasi haqli. Ikki xil tushuncha bor. Masalan, men o'zim tushuntirgan odatda bunaqa gapiraman. Kimgadir aytyapsiz, mana Alisher aka, endi navichok bo'lib kelyaptilar, menda maslahat so'rayaptilar. Aytyaptilar, Xurshid, nima deysan? Men IT'ga kirmoqchiman desa, ikki xil tushuncha bo'ladi. Men aytamanki, Alisher aka, IT sohasi shunaqa qiyin soha o'zi. Hammaga emas bu. Qiyinchiligi bor, narsasi bor. Mana shu oxiriga yetkazishda qancha qiyinchilikdan o'tasiz, lekin borasiz shunga. Men birinchi etap. Endi sal boshqacha tushuntiraman. Men odatda IT tushuntirgan, bu mening gapim emas aslida, misol sifatida tushuntiraman. Alisher kelyaptilar menga, so'rayaptilar, "Xurshid, nima deysan, IT'ga kirmoqchiman?" deb savol bersangiz, keyingi etapda men tushuntiramanki, Alisher aka deyman. IT sohasi hamma uchun akademiya. Hamma uchun. Faqat mana bu qiyinchiliklar sabr qilganlar uchun. Ikki tomondan bitta joyga borasiz. Lekin sizni gapirayotgan toningiz siz gapirayotgan odamga motivatsiyani ikki xil beradi. Ikki xil beradi. Va meni bilgan mani shogirdlarim hammasi meni mana shu tarzda ko'radi. Men aytaman, hamma uchun mana bu eplayapti, sen nimaga eplamaysan? Bu eplayapti, nima uchun eplamaysan? Men Koreyada atrofimizdagi ko'plab programmist akalarimiz bo'lgan, juda kuchli akalar bo'lgan. Birortasi IT'dan chiqmaganda, bittasi diplomatiyani o'qigan, bittasi iqtisodni o'qigan, tushunyapsizmi? Burgan, ya'ni bu yerda qaysi ma'noda aytmoqchiman, IT hammaga deb men o'zim fikr bildirganda odatda, ya'ni bu kak motivatsiya. Atrofga qarang. Ya'ni e-faktorga chiqqaningizga ham shu fikrni bildirgandimda men. Ya'ni IT sohasi, ya'ni tahsillar sohasi bu ota meros soha emas. Ya'ni otasi programmist bo'ldi, bolasi ham programmist bo'ldi degani emas bu. O'tib kelmaydi avloddan avlodga bunaqa narsa emas. Hammani kimni qobiliyati bo'lsa, o'shaniki. Ochiq bo'lish kerak bu narsaga. Shu ma'noda odatda o'zimni shaxsiy fikrim shunaqa bo'lardi, ya'ni meni qo'shtirnoqchida IT sohasi hammaga deyman, faqat o'sha qiyinchiliklarga sabr qilgan odam uchun. Ikki tomondan bir xil natijaga boriladi. Ya'ni pastdan 5-chi qavatga chiqasizmi yoki 10-chi qavatdan pastga tushasizmi? 5-chigacha bir xil tushuncha, bari 5 ga kelasiz. Shu ma'noda yana bitta shu joyda anaqa Dilshod ustoz Mirsoatov bir anaqada event bo'lganda, esingizda bo'lsa, M-Factor'da Yengiz Daniyasida event bo'lganda. O'sha yerda Dilshod ustoz Mirsoatov
mesela Dilşat Ustoz bir nasıl aytdi, ko'p sohalarda o'rganish jarayoni oson. Tez o'rganib olasiz, lekin umrbod o'sha ish qilishingiz qiyin. Masalan, bu bir sohani bir kim sohadan yoki bir kasb egasidan ikkinchi kasb egasidan yerga urish yoki anaqa misolda aytmadilar. Misol uchun g'isht teruvchini misolida keltirdilar-da. G'isht terishni o'rganish, misol uchun osonroqda nisbatan osonroq. Lekin umrbod kuniga 1000-1000 yoki 2000 g'isht terish, misol uchun yana yoshi o'tgandan keyin odam baribir jismoniy qanaq qiladi, qiynalib ketadi. Umrbod o'sha sohada ishlashingiz deganda kega IT sohasi shuni teskarisi. Ya'ni o'rganib olish, o'sha sutni, mohiyatni o'rganib olish, jarayonni to'g'ri tushunib olish, shuni kodga ko'chira olish, hayotiy jarayonni kodga ko'chirishda bunda olib qarasangiz. O'sha jarayonni o'rganib olish qiyin, o'sha OP'da o'darlaydi, boshqada hammasi o'shalardan o'tib olgandan keyin u yo'g'iga osonlashib ketadi-da. Yil sayin ishingiz osonlashib, yil sayin bilmingiz ko'payadi, osonlashib. Tajriba oshib, shunaqa bo'lib boradi deb tushuntirib beradilar. Biz chiroyli tushuntirgandilar o'shanda. Esimda qoldi. Juda chiroyli o'xshatish bo'lgan, juda chiroyli. Shunday. Ana yana bitta bir o'xshatish qilaman, bolalarga aytaman. Ya'ni sal tushunib olish kerak-da, oxir qayga boryapti oxirgada. Bolalarga boshqa tushuntiraman. Keyingi 15 yillik, 20 yillik hayotingiz uchun 1 yil mehnat qilishga rozimisiz yo'qmi? Azizor. Mashhur. Stoytmi, ne stoytmi? Qopdi. Halol mehnat qilib, oilangizni, ota-onangizni boqishingiz keyingi 20 yillik hayot uchun 1 yil mehnat qilishga arzimaydimi? Arzimaydi. Shu narsa, o'zi men bu psixologik ta'sir qiladi bittada-da. Yoki yana boshqacha o'xshatish qilaman. Dasturlash sohasi, IT sohasi shunaqaki, bu как будто bitta poyiz. Shu poyizga chiqib olganingizcha-da. Qiyinchilik shunda. Shu chiqib olganingizdan keyin bo'ldi, ketadi u yo'g'i. To'g'rimi? Shuning uchun poyizga chiqib olguncha ancha yugurasizligiz. Yana mehnat qilasiz. Hamma soha ham shunaqa. O'zi bilimli inson, men nazarimda erkin bo'ladi. Bilimi bor inson hech qachon ana to'g'ri bo'lmaydi. Nimagadir 10 soat ishlashim kerak, 20 soat ishlashim kerak degan yoki 12 soat ishlashim kerak degan narsa bo'lmaydi. O'sha migrant bo'lib yurgan paytlarimda ham esiman. Bilimsizligimiz uchun, hunarsizligimiz uchun qiynalganmiz-da. Hozir ko'pchilik ham shunaqa bo'lib yurdi, o'zimiz ham boshimizdan o'tgan. Aynan shu yoki biror bir korni, hunarni egasi bo'lmaganimiz uchun, yaxshi egallamaganimiz uchun yoki o'sha aqliy mehnat taraflama kelsak, o'sha bilim yetarli darajada bilim bo'lmagani uchun ham o'zimizni o'zimiz qiynab kelganmiz-da. Bu sohada shunaqaki yana bir afzalligi tanish bilishlik o'tmaydi, boshqa o'tmaydi. Siz bilimingiz bormi? Siz uchun yo'llar ochiq. Til bilasizmi? Juda ham yo'llar ochiq dedi. Shu narsa juda katta afzalliklardan biri deb bilaman. Boshqa sohalarga nisbatan erkinlik juda ko'pda, inson o'zini juda erkin his qiladi. O'zi ilmli bo'lish kerak-da. Ilmli bo'lsangiz, erkin bo'lasiz. Zo'r xirurg aytadiku, o'qituvchimisan, zo'r o'qituvchi bo'l deydi. Xirurgmisan, zo'r xirurg bo'l. Bilim bormi? Hech qachon anaqa inson o'zini anaqa his qilmasganda, erkin his qiladi. Bir jarayon bo'lgan mening hayotimda alishalarga. Xabaringiz bor, men o'zim Milliy universitetda amaliy matematika informatikada, ya'ni matematika ilmim yaxshi bo'lgan. O'zi birinchi marta 3-chi kursligimda xalqaro jurnalga maqola yozib, natijam bo'lgan. Birinchi $300 topganman 3-chi kursligimda. Ya'ni birinchi marta qo'limda dollar ushlab ko'rganman va $300 pul ishlaganman qaysidir bitta masalani yechib. Tushunyapsizmi? Ya'ni bu narsa men uchun katta tushuncha bo'lganda, birinchi oyligim, birinchi narsam va ayamlarga, ya'ni onamga berganman bu narsani birinchi marta. Nima demoqchimanki, shu yerda olingan, O'zbekistonda olingan bilim evaziga Koreyada maktabda o'qiyotganimda, ya'ni men magistratura o'qiyotgan jarayonimda bakalavriat talabalariga dars berganman. Qaysi ma'noda? Ya'ni o'ylab ko'rsangiz, ehtimollar nazariyasi matematik statistika degan narsa, Fourier analiz degan soha bor, demak, xususiy differensial tenglamalar sohasida. Mana shu darslarni berish jarayonida tagini surishtirsangiz, O'zbekistonda olingan bilimda hammasi. Ya'ni bu yerda men koreyschada, inglizchada dars berishim bu ikkinchi daraja. Men tagidagi O'zbekistondan olingan bilim. Shuning uchun ham u yerda men, misol uchun, men dars o'tayotganimda arabistonlik talabalar bo'lgan, Saudiya Arabistonidan, Angliyalar bo'lgan, Mongollar bo'lgan, umuman chet el talabalar bo'lgan.
Ular meni matematikni bilardi universitetda. Ularga dars bergan bo'lsa. Ya'ni men o'ylagan narsam shuni bo'lganki, u yerda juda ko'p chet el talabalarini ko'rdik, fransuzlarni, boshqalarni. Ya'ni demoqchimanki, bizda har bitta talabalarimiz har bitta luboy davlatda talabalari bilan bellashishga, ilm olishga 100% haqli. 100% haqli. Faqat o'sha narsaga ozgina yondashishimiz kerak. Siz aytgandek, immigrant bo'lib emas, balki mehnatga, ozgina mehnatga, ilmga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Ulardan osmondan tushmagan hech qaysi, to'g'rimi? Ya'ni ularni universitetdan meni matematik deb chaqirishiga ham sabab bo'lgan. Chunki ularga men ilm bera olganman. Qaysi tilda? Ingliz tilida, koreys tilida, ya'ni boshqa tilda. Ya'ni men aytmoqchi bugunning asosiy gapim, bizlarda har birta o'zbek yoshlari bu narsaga, ya'ni haqli, 100% haqli bor deb hisoblayman o'zimni fikrimda. Zo'r, juda ham zo'r. Xo'p, endi yana bitta qiziq tema bor. Sal chetlashgan holatda o'zi har bir temamiz o'zgacha bo'lyapti. Masalan, Alisher akani bilaman, PTP akademiyasida juda kuchli backend mentorlardan. Siz ham dars bergansiz. Muhammad yo'q dars berganlarmi? Bermagan, olganmiz ko'proq. David, bu haqida gaplaring, dars berish haqida. Dars berish haqida gaplaring. Alisher aka, misol uchun hozir hammadan gaplashamiz. Sizni aynan dars berish mahoratingiz, stilingiz, metodingiz qanaqa? Nima uchun bolalar sizda o'qib, kattaroq kompaniyalarga kirib ketyapti? Siz o'zingizni shu dars berishdagi asosiy usulingizmi, aytaylik, metodingizmi, o'zingizga borini bitta qisqacha yoritib bersangiz juda ham a'lo bo'lardi. Chunki bu narsadan xabarim bor. Ya'ni PDP'da siz asosiy mentorlarda ro'yxatdasiz. Siz ham kuchli mentorlar ro'yxatida turasiz. Shuning uchun ham ozgina shu teaching style haqida ozgina tushuntirib bersangiz afzal bo'ladi. O'zi dars berish rejada bo'lmagan dedi. Men biz sharoitlar tufayli kirib qolganman dars berishga. O'zi haqli emas edim desam bo'ladi. Biz hozir ham anaqacha dars beradigan darajada emasmiz. Lekin o'zi ichki anaqamizda shu birovga narsa tushuntira olish narsasi bo'lgan deb bilaman endi. Hozir ham bor. Ham birovni nimani tushunmayotganini his qila olish narsasida, misol uchun bolalarni o'sha mavzularni o'tib kelasiz, orada bir narsani tushunmayapti. O'shani gaplashib nimaga aynan nima tarafdan tushuntira olmayapti-yu? Men misol uchun gapirganda auditoriyaga hammasiga bitta gaplashdi, to'g'rimi? O'sha narsani hamma har xil qabul qiladi-da informatsiyani. Hamma har xil qabul qiladi. O'sha paytdagi uni bilim darajasi qanaqa, balkim keyinroq tushunib yetadi u narsani. O'sha birovni tushunmayotgan joyini topish men uchun qiziqdi-da. Nimani tanibman? Men boshqacharoq tushuntirishga harakat qilaman. Oldin o'sha og'riqli tochka deydimi, nima deydi? Og'riqli nuqtani topish kerak-da. O'sha jarayon menga anaqa bo'lganda. Keyin umumiy o'zimni o'sha dastur o'sha veb dastur sohada endi bizaniki veb applicationlar bo'yicha bo'lsa, o'sha veb applicationlarni umum oxirgi natijani ko'rsatishga anaqa qilardi. Hozir maddalab kod yozayapsan. Buni ko'proq uy qurilishiga tushuntiramanda. Masalan, hozir biz deyapmiz, Nestlon qurishimiz kerak. Nestlon uyini qurishimiz kerak. U konstruksiyasi betonli konstruksiya, to'g'rimi? Beton qurishda har xil narsalar bo'lishi mumkin. Birinchi ruchnoy kod anaqa ruchnoy qoriladi. Masalan, qancha qo'shish kerak, toshdan qancha qo'shish kerak, ruchnoy mehnat bo'ladi-da. Hop, qo'ydingiz. Shuni ruchnoy qilib bitkizsa bo'ladimi? 10 yilmi, 20 yilmi, 30 yilmi bo'ladi, misol uchun. Ha, bo'ladi. Lekin bu juda mashaqqatli narsa-da. Hozir misol uchun eng deb boshlang'ich darslarimiz asosan o'shada. Hozircha ruchnoy qorib turinglar betonni. Ertaga o'sha 100-chi etajmi, 50-chi etajgacha davlena bilan chiqazib beradigan tayyor mikserda tayyorlanib keladigan betonlar, buni texnologiyalari bor. Masalan, anaqalarni tushuntirishga harakat qilaman. Tegida baribir o'sha mikserda tayyor beton zavoddan kelganini ham tegida nima yotibdi? O'sha ingredient yotibdi-da baribir. O'sha shag'al yotibdi, o'sha sement yotibdi, o'sha narsalar. Mohiyat o'sha, faqat sizni ishingiz yengillashtirilgan. Masalan, o'sha g'ishni ruchni ko'tarib ham olib chiqish mumkin, kranda ham ko'tarib olib chiqib qo'yish mumkin-da. Kran bu instrumentda. Ertaga shunaqa frameworklar bor, shunaqa texnologiyalar bor. Sen uchun kimdir yechim uchun qilib qo'ygan. O'shani endi qaysi knopka bosishni o'rganasan endi. Ruchni g'ish tashlamaysan tepaga. Qaysi knopkani bossam qaysi ko'tarib tashlaydi. O'shani o'rganasan. Lekin baribir tegida nima yotganini bilishing kerak. Bu jarayonni o'tishing kerak degan narsani tushuntirishga harakat qilaman.
Rossiyadagi naqa strokada ishlaganlar foyda bergan. Shu. Hamma tajribadan gapiradi. Qo'lni qashganlar foyda bergan. Faqat nisbat misolda tushuntirib faqat. Juda ham zo'r, juda ham zo'r. Masalan, qisqacha siz gaplaringizdan motivatsiya olib aytadigan bo'lsam, shaxsan menda teaching style desak ham bo'ladi. Stilim odatda Feynman, Richard Feynman usuliga ko'proq taqlid qilaman. Juda ham kuchli fizik va Nobel mukofoti laureati. Bitta stili bor. Har doim dars o'tganda bu ilm berish boshqa, darsni boshqarish boshqada. Va u dars o'tganda odatda ko'p yumordan foydalangan. Chunki shunaqa statistika bor, любой insonni, ayniqsa science sohasida, ilm sohasida diqqatini 20 minutdan ortiq ko'p jamlab tura olmaysiz. O'zi fikr qochadi. Shu holatda ko'proq o'sha nima deydi? Boshqacha aytganda, mana chuqur nafas olib bitta suvni chekirasiz, yana chiqasiz, 20 minutdan keyin yana kirasiz. Mana shunaqa stilda ketadi va qolgani endi ikkinchi metodim bu Einstein metodiga asoslangan. Maniki ko'proq, ya'ni shunaqa gapi bor. Bir narsani birovga oson tilda tushuntirib bera olmadingizmi? Bilingki, hal o'zingiz ham uni bilmaysiz degan gapi bor. Bu aynan mana shu teachingga bog'liq narsa, bu Feynman ham, Einstein ham aynan mana shu tushunchaga asoslangan. Men ham ko'proq shu narsaga e'tibor beraman. Nimadir o'rgatishdan oldin obязательно oson tilda tushuntirishga harakat qilaman. Chunki o'shandagina o'zingiz tushungan bo'lasiz. Aytadi-yu, hech tushunmading desa, men o'zim endi tushundim deydi. Shunaqa holatda kelmasligi uchun. Sirojiddin, sizdan eshitaylik. Sizni misol uchun ko'pchilik bilishadi. Endi nechta odam yuzga ayta olmagan yomon ko'rishini bilmadim shogirdlaringiz ichidan. O'zingizni teaching style haqida qisqacha hozirgacha dars bergansiz, shu haqida qisqacha yoritib o'tsangiz. Men o'zi dars berganda yumshoq dars bermayman-da. Qo'polman darsda. Daqal, men endi o'zi tabiatan daqalman shekilli. Lekin to'g'ri kelmaydi, psixolog va daqal. Biz psixologlarsan. Dars berganda metodikam og'zim past qilib dars bera olmayman. Baqirib deganda endi baland tonda gapiraman. Bolalarga juda gapirganda ham chiqib dehqoncha ketmon bilan boshlab tushuntirib beraman. Shu men yaxshi ko'raman shu usulni. Qanaqadir tushuntirishga soddaroq qolgan. O'zgarishlar nom berishda faqat ketmon, uroq, bolta, tesha shunaqasi nomlar beraman. Sababi bolam esa Qosim deyman. Klassga nom berishdan iloji boricha bunaqa nom berish kerak-ku, lekin men bunaqa nom berib ketaman deyman odatda. Chunki bolalar miyasiga aynan bu uroq degan narsa bu ixtiyoriy degan tushunchani singdirish uchun ko'p unaqamda keyin darsda asosan unaqa qiladigan narsam holatda hayotdagi narsani tushuntirib bera olish, hayotdagi narsani harakatlarni tushuntirishga. Agar bu aytgan gapingiz yaxshi tushuntirib bera olmadimmi, demak o'zim yaxshi tushunmagan bo'laman. Shu qismini keyin o'rganaman, keyin bolalar bilan iloji shu qismni birga o'rganardim. Men o'zim endi o'rganish boshlagan paytlarimda dars bergan bo'lsam, kelinglar shuni qanaqa bo'lishini yaxshi bilmasam birga o'rganamiz deydim-da, keyin ular ham kelardi, men o'rganib kelardim, yaxshiroq harakat qilardim tushuntirishga. Bu yerda asosiy narsa, men o'ylaymanki, naqa qilib o'rgatish kerak. Ichki eng yana unaq qilganim prosta dars bermasdim. Ya'ni vaqt o'tib 2 soat o'tsin demasdim. Ichimdan chiqardi ya'ni darslarim. Shuning uchun ikkinchi darajada yoki birinchi darsda o'tsam ham pastdagilar ham xonadagilar ham eshitardi ovozimni. Balamalar. Ikkita xona javob ekanda o'qigandan. Ikkita xona. Dars bitta xona berilgan, ikkita xona berilgan. Shu rozi bo'lsa shogirdlar deydik. Shunday. Qolgan ekmada gaplashamiz. Juda ham zo'r. Rahmat Sirojiddin Kattakon. Alisher aka, Muhammad Yoqub kattakon rahmat. Juda ham ajoyib suhbatlar bo'ldi. Umuman temani ko'tarsak juda ham ko'p, lekin vaqtimiz chegaralangan. O'ylaymanki, bizga mos bo'lgan, maza qilib suhbat qila oladigan format ham ko'rayotgan bo'lsangiz, unaqa ofitsialni, akademichski, unaqa to'g'ri turib olib gapiradigan format emas. O'zingiz erkin holatda tutib, hozirgi holatda yoritib berishga harakat qiling. O'ylaymanki, bu men qaysidir debyut intervyu olish jarayoni bo'lsa ham bo'ladi qaysidir ma'noda. Xudo xolasa bundan ham chiroyli temalarimiz bor, chunki bu yerda o'tirgan bolalar hammasi kuchli potensialga ega bolalar hammasi va nasib bo'lsa bundan ham chiroyli temalar bilan yana ko'tarib bu suhbatimizni davom ettiramiz. O'ylaymanki, hozirgacha bo'lgan suhbatimiz kimgadir nimadir berayotgan bo'lsa, biz o'ylaymizki, to'g'ri ish qildik.
nasıl bo'lsa, bundan keyingi suhbatlarimizda men o'zimni shaxsiy planlarim endi qilayotgan ishlarimizga, proyektlarimizga detallni yondash balki nimadirlar qilish. Bu yerda endi umumiy gaplar ko'proq bo'ldi, xudo xolasa, va keyingilariga o'zi detallni kiramiz. Xo'p, men nima ish qilyapman? Sirojiddin nima ish qilyapti? Ashaka nima ish qilyaptilar? Muhammad Yoqub nima ish qilyapti? Aynan qilayotgan proyektlarda detallni kirib, yanada technical ko'proq yondashishga harakat qilamiz. Chunki hozir PDP'da juda ham ko'pchilik talaba qo'yapti. Bundan keyin yana 1000 tagacha chiqadi talabalar. Undan keyin yana unicorn talabalar va hammaga manfaatli bo'ladigan o'ylaymanki, suhbat bo'ladi keyingi suhbatlarimizdan o'ylayman. Tashrif uchun kattakon rahmat, vaqt uchun kattakon rahmat. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin, vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Rahmat kattakon. Rozimiz. Mayli.